sofi bu birodarlik haqida hech eshitmagan edi birodarlik a'zolari orasida ko'plab buyuk shaxslar bo'lgan boticheli isak nyuton viktor gyugo u birpas jim turdi da keyin qo'shib qo'ydi leonardo davinchi ham nima davinchi hammi ha u hatto 1510-1519 yillar orasida birodarlikka boshchilik qilgan bobongizning leonardo asarlariga qiziqishini tushunishi mumkin ularning ikkovini ham birodarlik a'zosi bo'lgan mabudaga sig'inish majusiylik timsollari va cherkovga nafrat kabi jihatlar ularni birlashtirib turgan demak ular mabudaga sajdada qilishgan ekanda. ha bundan tashqari birodarlik cheksiz qudrat ato etuvchi qadimiy sirni saqlab keladi sofiy eshitganlariga ishongisi kelmasdi maxfiy birodarlik jamiyati mabuda sig'inish leonardo da Vinci boshchilik qilgan bularning bari bema'nilikdek tuyulardi ammo o'sha 10 yil oldingi voqea yana yodiga tushib ketdi balki o'sha voqea hammasiga oydinlik kiritar birodarlikning hozirgi a'zolarining ismi qat'iyan sir saqlanadi dedi robert bolaligingizda siz ko'rgan harflar va gulning tasviri bobongiz birodarlik a'zosi bo'lganini tasdiqlaydi bundan kelib chiqadiki o'yla sofi bobom haqida ko'p narsalarni gapirib berishi mumkin ekan lekin hozir emas fash sizni hibsga olishiga yo'l qo'ya olmayman robert biz hali ko'p narsalarni muhokama qilishimiz kerak siz qoching tezroq lendon safining ovozini deyarli eshitmadi u yuzaga chiqayotgan ko'hna sirlar deyarli unut bo'layozgan tarix haqida o'y surardi u asta sekinlik bilan o'girildi va qizg'ish nurga cho'mgan mashhur polotnoga qaradi liza guli mo tez orada sion prioratiyu leonardo da davinchi haqidagi sirlar ochilishini lengdon qalban his qilib turardi xuddi shu payt louurdan bir necha milya uzoqlikda nogironlar uyi orqasidagi ko'chada o'zini tamoman yo'qotib qo'ygan yuk, yuk mashinasi haydovchisi avtomatlar mo'ljali ostida turar va sudlov politsiyasining kapitani g'azabdan bo'kirganicha qandaydir sovun bo'lagini senaning qora suvlariga otishini kuzatardi e saylasning asablari tarang tortilgan vujudidagi jami tomirlaru mushaklar jo'shib ko'prayotgan edi cherkovda yolg'iz ekanligiga ishonch hosil qilish uchun atrofga yana bir karra ko'z tashladi keyin esa tiz cho'kdi shu yerda poydevor toshi atirgul chizig'ining ostida ostidays yerni paypaslab ko'rdi tosh taxtalarni siljitish mumkinmikan biror dars ham ko'rinmaydi ku u barmoqlarini bukkancha polni taqillatib ko'ra boshladi ayniqsa mis tasma o'tgani har bir tosh taxtani taqillatib diqqat bilan eshitib ko'rardi va nihoyat tosh taxtalardan biri g'alati tovush berdi shu yerda kovak bor sayles mamnun tabassum qildi demak aldashmagan ekan u qaddini rostladi toshtaxtani ko'tarishga yaraydigan biror anjom topish niyatida tevarakka ko'z yugurtira boshladi panjara ortida o'tirgancha uni kuzatayotgan rohiba sandren esa baqirib yubormaslig uchun og'zini qo'llar bilan mahkam yopib oldi uning taxminlari to'g'ri bo'lib chiqayotgan edi bemahalda kelgan bu mehmonning niyati cherkovni ziyorat qilish bo'lmagani aniq maxfiy topshiriq bilan kelgan u xayolidan o'tkazdi rohiba bunaqangi topshiriq olgan bitta sen emas. 25-bob. aqsh elchixonasi yelisey maydoni yaqinida gabirel avenyusidagi ixchamgina binolar majmuasida joylashgan edi bugun bu yerda navbatchilik qilayotgan qiz bekorchilikdan time jurnalini o'qib o'tirardi nokaxon telefon jiringlab qoldi alo aqsh elchixonasi eshitadi xayrli kech salomlashdi kimdir inglizchalab fransuzcha ohangda menga yordamingiz kerak edi gapirayotgan odam muloyim muomala qilishga urinar biroq ovozdagi buyruqona va asabiy ohang shundoq sezilib turardi bilishimcha avtomat tizimingizga robert langdon nomimga xabar kelgan ekan afsuski kirish kodi yodimdan ko'tarilibdi agar yordam berib yuborsangiz sizdan juda minnatdor bo'lar edim navbatchi qiz hayron bo'ldi kechirasiz ser Ha, bu xabar ancha oldin kelgan bo'lsa kerak gap shundaki xavfsizlikni ta'minlash maqsadida bundan ikki yil oldin o'sha tizim yechib olingan nomingizga xabar kelganini sizga kim aytdi demak sizda qo'ng'iroqlarni qabul qilib borishning avtomat tizimi yo'qmi yo'q sir xabarlar endi navbatchi tomonidan yozib qo'yiladi ismingizni kim deb aytdingiz ammo go'shak qo'yib bo'lingan edi hafsalasi bir bo'lgan bezufash sena sohili bo'ylab yura boshladi jin ursin lendon elchixonaga qo'ng'iroq qilmabdi unda kim bilan gaplashdi ekan shu payt ko'zi qo'l telefoniga tushib qoldi yu xazina topgan odamday sevinib ketdi axir lendon mening telefonimdan foydalangan edi ku fash telefonning terilgan raqamlari ro'yxatini ko'rsatuvchi menyuga kirib lendon qo'ng'iroq qilgan raqamni topdi parij va kirish kodi to'rt yuz ellik to'rt fash shu zahotiyoq raqamlarni tera boshladi bir necha lahzadan keyin ayol kishining ovozi eshitildi xayrli kun siz sofi neviyoga qo'ng'iroq qildingiz ovoz eshitildi go'shakdan ayni paytda u uyda yo'q ammo fashning miyasiga qon urilganday bo'ldi va kirish kodini terishga kirishdi bob lengdon hech qayoqqa ketmasligini yana bir karra ta'kidlagach salda saldaetaning ichkarisiga qadam qo'ydi uni hayajon bosardi qachon buyuk san'at asarini ko'rgan borsa doimo shunday holatga tushadi ko'zini qisgancha qizg'ish yorug'likka qattiq tikilarkan chap tomonda sakkiz burchakli divanga ko'zi tushdi uzoqdan qaraganda divan yaltiroq parket sathidagi tanho orolchani eslatardi nihoyat langdon devordagi to'g'ri burchakli oynani ko'rdi mana shu oyna ortida dunyodagi barcha san'at ixlosmandlarini hayratga soluvchi davinchining rassom sifatidagi eng ulkan yutug'i va shoh asari mona liza turibdi leonardo davinchi bu asardan hech qachon ajralmas sayohatga chiqsa ham o'zi bilan birga olib ketardi musavvirdan har safar buning sababini so'raganlarda ayol go'zalligining mukammal ifodasi hisoblangan mazkur asardan ayro bo'lish qiyinligini aytardi ba'zan san'atshunoslar davinchining Lizaga bunchalik qattiq bog'langaniga boshqa sabab bor deyshar edi Mishmishlarga ko'ra Mona liza qatlarida sirli noma yashiringan emish ammo ko'pchilikning fikricha Mona monalizaning eng katta siri bu uning Uning tabassumidir. Unin hech qanday siri yo'q. O'yladi suratga yaqinlashar ekan. Mutlaqo. Bundan bir necha oy oldin lendon monalizaning sirli tabassumi haqida Essex federal qamoqxonasi mahbuslariga ma'ruza o'qirdi ushbu seminar garvardda ishlab chiqilgan dasturning bir qismi bo'lib aholining eng qoloq tabaqalari shu jumladan mahbuslar orasida ham madaniyat va san'atni targ'ib etishni ko'zda tutgan edi lendonning hamkasblari hazillashib bu dasturni uchun madaniyat deb atashardi. Maruza qamoqxona kutubxonasida o'tardi mahbuslar Langdonni qiziqish bilan tinglashar qo'polroq bo'lsa ham zukkolik bilan luqmalar tashlashardi shuni sezish mumkinki dedi Langdon asarning devordagi kattalashtirilgan nusxasi oldida yurarkan ayol yuzi orqasidagi fon ya'ni uf ko'rinishi bir tekis emas chap tomoni o'ngiga nisbatan ancha pastda joylashgan nima davinchi bu suratni chizayotganida kayfi bo'lganmi so'radi mahbuslardan biri Langdon miyig'ida kulib qo'ydi yo'q davinchi unchalik bermas edi buni rassomning ustamonligi deyish mumkin olimlarning ta'kidlashicha ayollik va erkaklik ibtidosiga muvofiq chap ayollik o'ng esa erkaklik tomoni hisoblangan davinchi ayollik nazokatining muxlisi edi shu sababli ham ufqni qiyshaytirib chizish orqali mona lizaning yuzini ulug'vorroq ko'rsatishga harakat qilgan umuman olganda davinchi ayollik va erkaklik ibtidosi orasida muvozanat topishga urinardi musavedning fikricha ki, kimning qalbida ana shu ikki ibtido murosa qilsa, o'sha odamni ma'rifatli hisoblash mumkin ayting chi janob langdon so'radi chayirgina yigit mona liza bu davinchining ayol kiyimida tasvirlangan surati emish shu to'g'rimi buni ko'pchilikdan eshitganman balki shundaydir javob qaytardi landon mon va Da davinchi avtoportretining kompyuter tahlili shuni ko'rsatdiki har ikkisining yuzi asosiy antropometrik ko'rsatkichlar bo'yicha mos tushadi Musavir nimani nazarda tutganligi bizga qorong'u, biroq shu narsa aniqki Mona Liza erkak ham ayol ham emas bu asarni ikki ibtido uyg'unligining tasviri deyish mumkin janob lenden siz garvarddagi olimlar tilida gapiryapsiz undan ko'ra qiynalib o'tirmasdan monaliza haqiqiy tasqara deb qo'ya qolsangiz bo'lardi lendon qahqa qotib kulib yubordi ehtimol siz haqdirsiz aytinglarchi misr ma'budi amon haqida hech eshitganmisiz jin ursin albatta xitob qildi baquvvat erkak axir u erkaklik quvvati mabudi ku boshi qo'ynikiga o'xshaydi ofarin to'ppa to'g'ri haqiqat amonni qo'y boshli erkak sifatida tasvirlashgan rivoyatlarga ko'ra u ishqiy munosabatlarda juda jo'shqin bo'lgan uning qayrilgan shoxlari esa jinsiy quvvatining ortiqligini bildiradi sizlar amonning jufti kim bo'lganini bilasizlarmi u qadimgi misrda hosildorlik mabudasi hisoblangan ismi qanday edi hisoblanganmahbuslar miq mak etmay o'tirishardi ezis yoki isida dedi lendon va qo'liga bo'r olib doskaga mabuda ismini yozdi qadimda ushbu mabuda ismini piktogramma ko'rinishida yozishgan piktogrammani esa La deb mumkin. lendon yana bir nimalarni yozdi va doskadan bir qadam ortga chekindi amon liza xo'sh nima hosil bo'lganini tushunyapsizlarmi so'radi u voy xudoyim mona liza hayratdan baqirib yubordi mahbuslardan biri lendon tasdiq ma'nosida boshini qimirlatdi ko'rib turganingizdek janoblar mona Liza ning yuzigina jumboqli emas uning ismi erkaklik va ayollik ibtidolari uyg'unligini ifoda etadi. Mona Liza ning sirli tabassumi sababi ham balki shundadir. Bobom bu yerda bo'lgan xitob qildi sofi lendonning xayollari shu lahzadayoq tarqab ketdi sofi suratdan 10 futcha narida cho'kkallab olgandi u qo'lidagi fanarcha bilan parket poldagi dog'iga ishora qildi avvaliga lendon hech narsani ko'rmadi keyin esa u ham sofining yoniga cho'kkalladi polda bir tomchi suyuqlik qurib qolgan edi qon ku sofi haq ekan jak sonyer haqiqatan ham o'limi oldidan mo'na lizaning yoniga kelgan bobom bu bo yerga shunchaki kelmagan shivirladi sofiya va o'rnidan turdi ishonchim komil menga yana bir xabar qoldirgan bo'lishi kerak u surat oldiga yugurib keldi va uning ostidagi polni keyin esa yon atrofni qo'ldagi fanarcha bilan yoritdi hech nima yo'q xuddi shu payt lendon o'k o'tmas oynada xira nurlanishni ilg'ab qoldi u sofining qo'lidan ushlab fanarchani surat tomon yo'naltirdi ular yashin urgandek turgan joylarida qotib qolishdi oynada mona lizaning yuzi bo'ylab ko'ndalangiga yozilgan oltita so'z fonar yorug'ida aniq ko'rinib turardiybojaksonerning xonasida o'tirgan kolli go'shakni qulog'iga qattiqroq bosarkan eshitgan gaplariga ishongisi kelmasdi fash nimalar deyapti o'zi sovun bo'lagida ekanmi lendon uni qanday bildi ekan sofiey aytgan javob berdi fash nima uchun bunisini bilmadim ammo lendonga aynan nevyo yordam berganini tasdiqlovchi audio yozuvni hozirgina tingladim kolli nima deyishni bilolmay qoldi bu nevyo deganlari nimalar qilib yuribdi endi foshda sudlov politsiyasi operatsiyasini agent nevyo buzib yuborganligi haqida dalillar bor uni ishdan bo'shatib yuborishlari aniq balki sudga ham berishar kapitan lendon hozir qayerda ekan muzeyda yana biror joyda signalizatsiya ishga tushib ketmadimi yo'q hech kim katta galereyaga kiraverishdagi panjara ostidan o'tmadimi yo'q biz u yerga muzey soqchisini qo'yib qo'ydik xuddi siz buyurgandek. yaxshi demak Langdon katta galereyaning biror yerda bo'lishi kerak katta galereyadami u yerda nima qiladi lourning soqchisi qurollanganmi savolga savol saval bilan javob qaytardi fosh ha u soqchilarning eng kattasi uni chaqirib oling buyruq berdi fosh hamma odamlarni chiqish joylarini qo'riqlashga ke tashlash kerak lendon qochib ketishini istamayman yana soqchilarga aytib qo'ying agen nevyo lendon bilan birga bo'lsa kerak iye agen ketgan deb o'ylovdim nima siz uning chiqib ketganini ko'rdingizmi yo'q biroq ko'chada navbatchilik qilgan bizning odamlarimizning birortasi ham uning chiqib ketganini ko'rishmagan qanday kirib kelganini esa ko'rishgan kolli nevioning surbetligidan va o'ylamay ish qilishidan juda hayron bo'lgandi nahotki u ham bino ichida bo'lsa qani tezda harakatga tushinglar baqirdi fash men qaytib borgunimcha Langdon va nevyo ushlangan qo'llariga kishan solingan bo'lsin yuk mashinasining haydovchisini qo'yib yuborgach fash o'z odamlariga ko'rsatmalar bera boshladi ha robert Langdon bugun uni anchagina tashvishga solib qo'ydi endi esa Langdonga agent nevyo yordam berayotgani hisobga olinsa avval o'ylangan rejalarni amalga oshirish bir muncha qiyinlashadi shularni o'ylagan fash tavakkal qilmaslikka qaror qildi u odamlarning yarmini luurga qaytarib yubordi qolganlari esa parijdagi aqsh elchixonasi tomon yo'l olishdi yigirmasakkizinchi bob lendon o'q o'tmaydigan oynaga yozilgan so'zlarni hayrat bilan ko'zdan kechirardi bu so'zlar monalizaning sirli tabassumi uzra notekis soya tashlagancha bo'g'lanib ketayotganga o'xshardi pliorat shivirladi langdon bobongiz birodarlik a'zosi bo'lganligi yana bir marta tasdiqlandi sofiya unga taajjub bilan qaradi siz buning ma'nosini bilasizmi ha faromush holda boshini qimirlatdi langdon bu so'zlar birodarlikning eng asosiy falsafiy qarashini ifoda etadi safi sarosima ichida sirli so'zlarga qattiq tikildi inson tafakkurining aldamchi yo'llari shunchalar qorong'u gap shundaki dedi langdon birodarlik a'zolarining fikricha nasroniylik paydo bo'lgan payt butun dunyoda yolg'on yaxshi g'oyalar urchib ketdi muqaddas ayollik ibtidosi qadrsizlantirilib o'rniga erkaklik ibtidosi ko'klarga ko'tarildi sion priorati bunday adolatsizlikka qarshi kurashish maqsadida mabudaga sig'inish an an'anasini yaratgan sofiy javob bermadi u hamon so'zlarga tikilib turardi rim imperatori konstantin va uning vorislari dunyodan matriarxal mavjusiylikni supurib tashlab patriarxal nasroniylikni o'rnatishgan bu ish muqaddas ayollik ibtidosiga qora chaplanishi evaziga amalga oshirildi natijada nasroniylik uchun mabudaning hech qanday ahamiyati qolmadi demak bobom meni shu yozuvni topishga undagan ekan da dedi bunga javoban sofi o'ychan turgancha menimcha u yana nimadir demoqchi bo'lgan lendon sofining fikrini uqqanday bo'ldi u yana bitta kod bor deb hisoblayapti chog'i ammo soniyer qoldirgan iboraning yashirin ma'nosi bor yoki yo'qligini professor bilmas edi ha inson tafakkurining aldamchi o'ylari chindan da qorong'u hozirgi tahlikali va notinch dunyoda nasroniy cherkovi targ'ib etayotgan ezgu ishlarni hech kim inkor etolmaydi ammo tan olinishi lozim bo'lgan yana bir achchiq haqiqat ham bor cherkov tarixi zo'ravonlik va firibga to'lib toshib yotibdi majusiylarning nasroniylikka kirgizish va ayollik ibtidosiga sig'inish bilan bog'liq dinlari yo'q qilish maqsadida tashkil etilgan qonli xoch yurishlari naq uch asr davom etdi o'zgacha fikrlovchilarni bostirish usullari ham o'ta shafqatsiz kechdi katolik inkvizitsiyasi insoniyat tarixida mubolag'asiz aytish mumkinki eng qonli kitobni nashr etdi kitobning nomi jodugarlar bolg'asi bo'lib unda dunyoni erkin fikrlovchi ayollar xavfidan ogoh etilar va ruhoniylarga jodugarlarni qanday qilib topish qiynash yo'q qilish to'g'risida yo'l yo'riq ko'rsatilardi jodugarlar safiga esa barcha olimlar rohibalar lo'li ayollar ilohiy kuchlar va tabiat qudratiga ishonuvchi ayollar umuman olganda tabiatga qiziqishi shubhali bo'lgan har qanday ayol kiritildi cherkov hatto tug'ruqni yengillashtirish maqsadida noan'anaviy dori darmonlar qo'llaydigan doyalarni ham o'limga mahkum etdi chunki muttasibchilar tug'ruq paytidagi og'riqlar ayollarga moma havo qilgan gunoh evaziga tangri tomonidan berilgan jazo deb hisoblashar edi jodugarlarni ovlash uch asr davom etdi va cherkov bu vaqt mobaynida besh million ayolni gulxanda yoqib yubordi cherkovning shafqatsiz sa'y harakatlari o'z samarasini bermay qolmadi o'sha qonli kunlarning asorati hali hanuz saqlanib kelyapti dunyo bo'yicha ayollar orasida diniy rahnomolar yo'q erkak va ayolning nafaqat jisman balki ruhan qo'shilishini ham bildiruvchi qovushish uyat ish sifatida qoralanadigan bo'lib qoldi sutana va jubba kiygan ruhoniylar hattoki tabiiy mayinlardan ham qo'rqadilar buni iblisning nayranglari deb o'ylashadi go'yoki iblis o'zining vafodor sherigi bo'lmish ayol yordamida ularni yo'ldan ozdirar emish ona zamin erkaklar olamiga aylanib qoldi urush va vayronkorlik mabudilari o'z hunarlarini ko'rsatishmoqda muqaddas ayollik ibtidosiga qilingan hujum dunyoda beqarorlikni yuzaga keltirdi ona yer turli nizolar ayollarga qarshi jamiyatlar va beparvolikdan qattiq aziyat chekmoqda robert shivirladi sofiy bu yerga kimdir kelyapti shu payt lendon yo'lakda tobora yaqinlashayotgan qadam tovushlarini eshitdisofi shunday deb fonarni o'chirgan edi zalga qorong'ilik cho'kdi lendon hech narsani ko'rolmasdi bu yoqqa emish bunaqangi zimistonda qayoqqa boraman harqalay ko'zi qorong'ilikka o'rgandi yu sofining sharpasini ilg'ab oldi sofi divan tomonga yugurib borib uning ortiga yashirindi robert ham endigina uning ortidan yo'l olgan ediki vahimali hayqiriq uni to'xtatib qoldi To'xta. lourning xavfsizlik xizmati agenti revolverini o'qtalgancha eshikdan kirib kelardi u naq lendonning yuragini mo'ljalga olgan edi professor ixtiyorsiz ravishda qo'llarini tepaga ko'tardi yot baland ovozda buyruq berdi agent tez buyruqni bajarishdan boshqa iloj yo'q edi agent sakrab kelib lendonni bir tepdi va oyoq qo'llarini yoyishga majburladi yaxshi emas janob lendon dedi u revolverni lendonning kuragiga shu holatida ham kinoyali taqqoslashdan o'zini tutib tura olmadi. xuddi Vitruvian odamidek yotibman a o'yladi u faqat yuz tubanman xolos. 29 bob sayles mehrobdan og'ir temir shamdonni olib atirgul chizig'i oldiga qaytib keldi kulrang marmarni ko'zdan kechirar ekan uni shokinsiz siljitishning iloji yo'qligini tushundi marmarga temir bilan ursa aks sadosi butun cherkov bo'ylab tarqaladi Rohba sandrin eshitib qolsa ya xoyna-xoy, hozir u uxlab yotgandir ammo shovqindan uyg'onib ketishi aniq Silas bunday vaziyatlarda tavakkal qilmaslikni afzal ko'rardi shamdonning uchiga latta urish kerak u atrofga alanglab qaradi biroq mehrob ustidagi yopinchiqdan boshqa narsani ko'rmadi yo'q o'zini taqvodor hisoblaydigan odam uchun buni ishlatish noqulay axir sutanam borku xayolga kelgan fikrdan quvonib ketdi u nima qilibdi cherkovda bir o'zi bo'lsa u sultanasining tomoqni bo'g'ib turadigan bog'ichini yechgan edi kiyimi shu zahotiyoq sirg'alib polga tushdi kiyim tushdiyu o'zi esa og'riqdan seskanib ketdi qo'pol junli mato orqasidagi yangi yaralarga tegib ketgandi sondagi bog'ichini hisoblamaganda u butkul yalang'och edi sayles sultanasining etagi bilan shamdonning uchini o'radi keyin mo'ljallab turib kulrang toshtaxtaning qoq o'rtasiga urdi bo'g'iq ovoz eshitildi yu tosh ko'chmadi bor kuchi bilan yana bir marta urgan edi bu safar toshtaxtaga dars tushdi va nihoyat uchinchi urinishda sayles uni yorib tashladi tosh bo'lakchalari polga sochilib ketdi bir qismi esa tagidagi chuqurchaga tushdi xufiya joy chuqurni tosh parchalaridan tozalagach cho'kkallab pastga qaradi qattiq hayajonlanganidan chakkalariga tinimsiz qon urardi u oppoq qo'lini chuqurga suqib yerni paypaslab ko'ra boshladi hech narsa yo'q qo'lini sal nariroqqa atirgul chizig'i ostigacha uzatdi yu shodlikdan dovdirab qoldi nahotki nahotki topgan bo'lsam saylens topilmani barmog'ining uchida ehtiyotkorlik bilan tortib oldi keyin esa qaddini rostlab qo'lidagi qalingina tosh bo'lagiga tikildi unga nimalardir o'yib bitilgan edi saylens yozuvni o'qidi va bir necha soniya muqaddam vujudini titratayotgan hayajon o'rnini endi cheksiz hayrat egalladi poydevor toshida biror xarita yoki yo'nalishni ko'rsatuvchi ishoralar bo'ladi deb o'ylardi biroq toshga atigi shugina o'yilgan edi ayub o'ttiz sakkiz o'n bir injildan iqtibosku shuncha kuch sarf qilib injildan parchalar bitilgan tosh topibdi da birodarlik a'zolari dindorlarni mazax qilish uchun hech narsadan qaytishmaydi ayub bob bayt qaytishmaydisayls bu baytni yoddan bilmas edi shunisi ma'lumki ayub kitobida parvardigorga bo'lgan iymoni tufayli og'ir sinovlarga duch kelgan kishi haqida bayon qilinadi tasodifni qaranglar a miyig'ida kulib qo'ydi qo'ydisaylens uning yuragida yana bir bor umid uchqunlari porlagan edi tepada yashirinib o'tirgan rohiba sandrin esa qo'rquvdan dir dir titrardi atigi bir necha daqiqa oldin rohiba bu yerdan yugurib chiqishga va o'z burchini ado etishga hozir edi ammo o'sha lahza chaqirilmagan mehmon sutanasini yechib tashladi yu inson tanasiga xos bo'lmagan oppoq terini ko'rgan rohiba dahshatdan qotib qoldi rohimning keng yag'rini qonli chandiqlar bilan to'la edi hatto uzoqdan ham bu yaralarning yangi ekanligini payqash qiyin emas uni xipchin bilan ayovsiz U tikanli bog'ich saylsning sonida qoldirgan qonli doirani ham ko'rdi bu nimasi inson tanasini shunday azoblarga duchor etish nimaga kerak rohiba sandrin deya asari a'zolari amal qiladigan odatlarni mutlaqo hazm qila olmaydi biroq hozir bunaqa narsalarni o'ylab o'tirishning mavridi emas deya diye asari poydevor toshini qidirmoqda qonga belangan sayls xotirjamlik bilan sutanasini kiyib burmalarni to'g'rilab qo'ydi qo'lidagi toshni mahkam qisgancha injil turgan mehrob tomon yura boshladi rohiba sandrin yashiringan joydan chiqarkan iloji boricha nafas olmaslik va ovoz chiqarmaslikka tirishdi zinapoyalardan shoshilib tushdi da o'z xonasiga otilib kirdi shu zahotiyoq yog'och kravati yoniga cho'kkalab uning tagidan muhrlangan konvertni oldi rohiba sandrin ichiga telefon raqamlari yozilgan bu konvertni uch yil oldin berkitib qo'ygan edi konvertni shoshilib ochdi va qaltiroq barmoqlari bilan raqamlarni tera boshladi barmoqlari ham hayajondan qaltirardi u toshni mehrob ustiga qo'yib zarhil taglikda turgan charm muqovali injilni qo'liga olgan va qadimgi ahddan ayub kitobini qidirardi va nihoyat kerakli bobni topdi ko'rsatkich barmog'ini yurgizgancha o'n birinchi bobni o'qir ekan vujudini dahshat qoplab borardi ko'zlariga ishonmagani uchunmi o'sha baytni sarosima ichida boshqatdan o'qib chiqdi shu yergacha yetib kelding va boshqa hech qayoqqa o'tib keta ketolmassan xuddi shu yerda takabburona g'alayonlaring yakun topajako'tizinchi bob luvur qo'riqlash xizmatining boshlig'i klod gruar mona liza qarshisida yuz tuban yotgan lendonni oyoqlar bilan bosib olgan butun vujudi g'azabga to'lgan edi bu ablag jak soyeni o'ldiribdi ya klod uchun ham uning odamlari uchun ham sonyer otalariday bo'lib qolgandi u lendonni hoziroq otib tashlamoqchi bo'ldi yu o'zini tutib qoldi yaxshisi jazolashni pashga havola etgan ma'qul kapitan bu amerikalikni shunday azoblarga solsinki yorug' dunyoga kelganiga pushaymonlar bo'lsin klod belidagi radioso'zlashuv moslamasini sug'urib oldi va yordam so'rash maqsadida o'z odamlari bilan bog'lanishga urinib ko'rdi ammo go'shakda faqat shitirlagan tovushlargina eshitilar edi zalga qo'shimcha ravishda o'rnatilgan elektron qo'riqklash jihozlari aloqaga halol berayotgan edi mayli eshik oldida ulanib ko'raman o'yladi klod robertni orqasidan mo'ljaliga olgancha u eshik tomon tisarilib yura boshladi ikki qadam tashladi yu turgan joyida tosh qotdi jin ursin bu nimasi xona o'rtasida qandaydir qorong'i ko'lanka paydo bo'lgan edi odamga o'xshaydi shekilli demak yana kimdir bor ekan-da. kimsiz baqirdi gor uning yuragi qinidan chiqquday urar endi kimni mo'ljalga olishniyu qayerga qochishni bilolmasdi pitb ayol kishining xotirjamgina javob bergani eshitildi u qo'lidagi fonarcha bilan polda nimanidir qidirar edi politsiyaning ilmiy texnika bo'limi qo'riqlash bo'limi boshlig'i terlab ketdi hamma agentlar ketib bo'lgan deb o'ylabman u ultra binafsha nurli fanarchani tanidi sudlov politsiyasi agentlarining hammasida bor shunaqasi ismingiz nima sarosima ichida bo'kirdi Ha, bu men sofiya Nevyoman. bu ism guruarga tanish eshitildi e ha esladim bu jak sonyerning nevarasiku u luvurga qizaloqlik paytida kelardi bunga ko'p vaqt bo'ldi yo'g'e bo'lishi mumkin emas sonyerning nabirasi bilan aloqalari uzilib ketganidan u xabardor edi siz meni taniysiz robert lendon bobomni o'ldirgani yo'q menga ishonsangiz bo'ladi klod gruar esa bu gapga ishonmoqchi emasdi qo'shimcha yordam so'rash kerak u yana odamlar bilan ulanishga harakat qildi biroq radioaloqa hanuz ishlamayotgan edi gruar polda yotgan langdonga revolverni o'qtalganicha astalik bilan eshik tomonga yurmoqchi bo'ldi bir qadam tashlagan edi hamki sofia zalni kesib o'tib mona lizaning qarshisidagi katta palatnoni titkilayotganini ko'rib qoldi bu qaysi asar ekanini eslagan guruarning hayajondan tishlari g'ijirlab ketdi jin ursin nima qilyapti u o'zini xotirjam ko'rsatishga urinayotgan bo'lsa da sofiya ham qattiq hayajonlanar peshonasini sovuq ter bosgandi u hali ham polda cho'zilib yotgan lendonga qarab qo'ydi bardam bo'ling robert men deyarli nishon oldidaman soqchining o'q otmasligiga ishongan sofiy diqqatini asosiy maqsadiga qaratdi leonardo da vinchining yana bir noyob asari atrofini ultrabinafshan nur yordamida sinchkovlik bilan ko'zdan kechira boshladi ammo na pol na devorda palatnoning o'zida ham Sofi izlagan narsa yo'q edi bu yerda albatta nimadir bo'lishi kerak. kerakbobosining boshqa chorasi qolmaganiga uning ishonchi komil edi Palatno anchagina katta bo'lib balandligi 5 futcha kelardi davinchi unda g'alati manzarani tasvirlagandi noqulay holatda o'tirgan bibi mariyam chaqaloq iso yahyo payg'ambar uning ham chaqaloqlik payti va farishta uriel ularning bari cho'qqili qoyalar ustida sofiy qizaloqligida har safar Mona Lizani tomosha qilib bo'lgach bobosi uni albatta mana shu asar oldiga yetaklab kelardi men shu yerdaman bobojon hozircha hech narsani ko'rmayapman qo'riqlash xizmati boshlig'i o'z odamlarini yordamga chaqirishga urinayotganini eshitib qoldi o'ylasang chi kallangni ishlat u mona liza ustidagi oynaga yozilgan so'zlarni xayoliga keltirdi inson tafakkurining aldamchi yo'llari shunchalar qorong'u hozir u ko'zdan kechirayotgan asar o'q o'tkazmaydigan oyna bilan himoyalanmagan edi bobosi bunday durdona ustiga yozuv bitib hech qachon bulg'amagan bo'lardi shunda uning kallasiga to'satdan yalt etib bir fikr kelib qoldi orqa tomonni ham tekshirib ko'rsamchi polotno uzun arqonlarga osilgan edi sofiy suratning chap tomondan tortib orqasini ko'zdan kechira boshladi dafatan fonarcha yorug'ida narsa yaltirab ketdi u nurni o'sha tomonga yo'naltirdi surat va yog'och ramka orasidagi tirqishdan tilla zanjirchaning uchi osilib tushgan edi sofi hayratdan don qotib qoldi axir bu tilla kalitning zanjiri ku uni to'qqiz yoshga to'lish arafasida ko'rgan edi vaqt soati yetib kalitcha albatta seniki bo'ladi degan edi bobosi o'shanda mana so'nyer o'layotib o'z vadasining ustidan chiqibdi ana endi tushunarli bobosi bugun uyushtirgan so'z o'yinlardan maqsad shu kalitni topish bo'lgan kalitcha politsiya qo'liga tushishini istamagani uchun so'ngyer uni suratning orqasiga yashirib qo'ygan ekanda bunaqangi jumboqlarni yechish uchun yuksak iste'dodu topqirlikning o'zi kamlik qiladi buning uchun sofi Nevyo bo'lib tug'ilishi kerak edi yordamga kelinglar baqirdi soqchi sofi zanjirchali kalitni so'rib oldi va fanarchaga qo'shib cho'ntagiga solib qo'ydi surat ortidan mo'ralab ratsiya orqali bog'lanishga o'rniyotgan gruvarni ko'rdi u Lengdonni mo'ljalga olgancha eshik tomon tisarilib borardi U hech kim bilan bog'lan olmaydi xayolidan o'tkazdi sofiy to'rtinchi kasseta ikkinchi yo'l tugadi bu zalga kelganlar mona lizani ko'rishganini suyunchilash maqsadida tanish bilishlariga behuda qo'ng'iroq qilib ovora bo'lishardi chunki zal elektron himoya tizimi bilan shunchalik to'ldirib tashlangan ediki uyali telefonlar tashqariga chiqilgachgina ishlab ketardi to'xtang aks holda men suratni parchalab tashlayman sofiyining tahdidli ovozi zalni tutib ketdi u shoshilinch tarzda biror qaror qabul qilishi kerakligini o'ylagan yana bir bor leonardo da Vinci yordamidan foydalanayotgan edi gruar o'g'irlib qaradi yu turgan joyida toshdek qotdi yo parvardigor polotnoni yechib olgan va undan qalqon o'rnida foydalanayotgan edi surat uni deyarli to'liq to'sib turardi gruar signalizatsiya ishga tushib ketmaganidan hayron bo'ldi ha ya alohida turadigan asarlarning xavfsizlik tizimi bugun ishlagani yo'q ku shu mahal polotnoning o'rtasi shishib qoldi bibi mariyam chaqaloq iso va yahyo payg'ambarning g'ira shira tasviri burisha boshladi yo'q baqirdi dahshatga tushgan gruar sofiya asarning qoq o'rtasiga tizzasini botirib turardi yo'q u sofiyni mo'ljaliga olmoqchi bo'ldi yu qo'lidan hech narsa kelmasligini tushunib qoldi axir suratga qarata otolmaymanku o'yladi u uq 6 million dollar turadi ya qurol va ratsiyani polga qo'ying buyruq berdi sufi aks holda suratni tizzam bilan ezib tashlayman soqchining tinka madori qurib bosh aylanib ketayotgan edi o'tiraman kerak yo'q bu axir madonna g'orda asari-ku. u ratsiya va revolverni yerga qo'ydi qo'llarini esa tepaga ko'tardi rahmat dedi Sofi. bundan keyin ham aytganlarimni qilsangiz hammasi yaxshi bo'ladi bir necha soniyadan so'ng ular salde etani tark etishar ekan, klod gruar qahr va qo'rquvdan dag'dag' dag' titragancha polda cho'zilib yotardi sofi va Langdon esa qo'shimcha zinadan pastga tushguncha bir og'iz ham gaplashmadi. professor qo'lidagi to'poncha zilday og'irligidan hayron bo'lar ayni paytda yuragi qinidan chiqquday bo'lib urardi u o'ylanib qoldi sofiy hozirgina ezib tashlamoqchi bo'lgan asarning qanchalar bebaho ekanini bilarmikan garovning o'ta qimmatini tanladingizda o'ziyam qoyilman madonna g'ordami uni men emas bobom tanlagan o'sha suratning ortida menga kichkinagina narsa qoldiribdi lendon unga hayratlanib qaradi buni qanday bildingiz bobongiz nima uchun aynan shu asarni tanlabdi inson tafakkurining aldamchi yo'llari shunchalar qorong'u g'olibona tabassum qildi sufiy robert men avvalgi ikki anogrammalarni yecholmadim ammo uchinchisini topishim kerak edi 31 bob ular halok bo'lishibdi zorlanib gapirardi rohiba sandrin go'shakning narigi tomonida hech kim javob bermas faqatgina qo'ng'iroqlarni avtomat yozib oluvchi qurilmaning ishlagani eshitilardi o'tiraman go'shakni ko'taring ularning bari halok bo'lishibdi ro'yxatdagi uchta raqamlar bo'yicha qilingan qo'ng'iroqlar dahshatli xabarlarni keltirdi o'kirib yig'layotgan beva jinoyat sodir bo'lgan joyga chaqirilgan detektiv yetim bo'lib qolgan oilani tinchlantirayotgan ruhoniy uchovi ham o'ldirib ketilibdi endi esa birgina chora so'nggi telefon raqamiga qo'ng'iroq qilish qoldi Ammo qo'ng'iroqqa hech kim javob bermayotgan edi go'shakda yangragan ovoz abonent ismini aytmadi sim qoqqan odamdan xabar qoldirishni so'radi xolos pol buzildi uchala sherigingiz ham endi hayotda yo'q rohiba sandrin telefon raqamlari egalari bilan shaxsan tanish emasdi bu raqamlarga faqatgina bir holatda qo'ng'iroq qilishga ruxsat berilgan agar polni buzib maxfiy tuynukni topishsa o'rgatgan edi tashqi ko'rinishi esda qolmaydigan bir kishi bu yuqoridagilarga talofat yetganini bildiradi ana shunda aqalli birortamizga o'lim bilan tahdid qilingan va u majburan yolg'on gapirgan bo'ladi siz hammaga qo'ng'iroq qilib ogohlantirib qo'yishingiz kerak bizga pand berib qo'ymaslikka harakat qiling xavfdan ogoh etishning ishonchli va xavfsiz usuli rohibi bu rejaning oddiyligidan hayron bo'lgan edi agar birodarlarning birontasi tahdidga uchrasa u yolg'on gapirishi mumkin xuddi shu yolg'on boshqalarni xatardan ogoh etishga sabab bo'ladi bugun esa birdaniga uch birodar halok bo'libdi iltimos javob bering umidsiz <imit> ohangda shivirlardi rohiba qayerdasiz qayerdasiz a qani go'shakni Qo joyiga qo'ychi erkak kishining baqirgani eshitildi orqadan rohiba sandrin cho'chib tushdi va ovoz kelgan tomonga astagina o'girildi eshik oldida temir shamdonni ko'targanicha tungi mehmon turar edi butun vujudi titrayotgan rohiba go'shakni joyiga qo'ydi ularni o'ldirdim dedi sayles to'rtovni ham ular meni aldashibdi endi gapir poydevor toshi qayerda bundan xabarim yo'q samimiy ohangda javob qaytardi rohiba bu boshqalarning siri o'liknikiday oppoq qo'llari bilan temir shamdonni mahkam ushlagancha rohiba tomonga yaqinlasha boshladi axir sen cherkovda xizmat qilasan ku o'sha ablahlarga hamtovo bo'ldingmi hazrat iso bizga ko'plab haqiqatlarni aytib bergan jasurlik bilan unga tikildi rohiba sandrin ammo ushbu haqiqatlardan birortasini ham deya asari ishlarida ko'rmayapman

louerning g'arbiy qanotida ishga tushib ketgan signalizatsiyaning chinqiroq tovushidan tyulire bog'ini makon tutgan kaptarlar <laughs> cho'chib pirillab uchib ketishdi muzeydan tun qo'yniga shoshib chiqqan sofi va lendon yana shunday suratda maydonni kesib o'ta boshladilar uzoqda politsiya mashinalarining sirenalari uvillardi ana mening mashinam sofiy maydon chetida turgan kichkinagina oldi to'mtoq qizil mashinaga qo'li bilan ishora qildi buni qarang a xayolidan o'tkazdi lendon mashina deganiyam shunaqa kichkina bo'larkanmi bu smartsuntira ketdi sofi 100 kilometrga atigi 1 litr benzin yeydi xolos lengdon oldi o'rindiqqa bir amallab sig'ib o'tirishi bilanoq sofiy mashinani o'toldirdi va smart keskin siltangancha tosh to'siqdan oshdi keyin esa yo'lkadan g'izillagancha o'tib kichik aylanma yo'lga chiqib oldi sofi tezlik tepkisini oxirigacha bosdi lovurdan uzoqlashmasa ahvol chatoq chunki politsiya mashinalarining chinqirig'i tobora qattiqroq eshitilar yon ko'zgudan ularning yorqin chiroqlarini ko'rish mumkin edi ellik yarchi oldindagi chorahada qizil chiroq yonsa hamki sofiy tezlikni kamaytirishni o'ylamasdi lendon butun vujudi bilan g'ujjanak bo'lib oldi sofiy oldichorahaga deyarli yetib kelgachgina sofiy mashina tezligini kamaytirdi u yoq bu yoqqa qarab olgach yana tepkini oxirigacha bosdi va chapdagi ko'chaga keskin burildi chorak miliyacha yurgach ular yelisey maydonining keng avenyusida yelib ketishardi lendon tor o'rindiqda orqaga arang burilib mashina oynasidan louvur tomonga qaradi ular endi taqibdan xoli edilar politsiya mashinalari muzey oldiga yig'ila boshladi juda g'alati bo'ldi ku dedi o'zini biroz bosib olgan lendon chamasi sofiy uning gapini eshitmadi u yo'ldan ko'zlarini uzmasdi yo'lning har ikki tomonida esa dong'i butun parijga ketgan hashamatli do'konlar tizilib yotibdi yana bir milyacha yurishsa bas aqsh elchixonasiga yetib borishadi lengdon bo'shashganicha o'zini o'rindiq suyanchig'iga tashladi ha sofining uddaburonligiga qoyil qolish kerak boya u surat ortida bobosi nimadir qoldirganini aytgandi yer xufiya joylar tanlashga juda ustamon ekan da madona g'orda asari bugungi timsollar zanjirida yetishmayotgan yana bir xalqi edi So'ng so'nyer o'zining har bir harakati bilan davinchining sirli ijodiga bo'lgan qiziqishini namoyish etishga uringan ko'rinadi darvoqe surat ortiga nima yashirilgan ekan so'radi lengdon keyinroq elchixonada ko'rsataman ko'rsataman ajablandi robert demak u sizga buyum qoldiribdi da ha u liliya guli va p s harflar bilan bezatilgan professor o'z quloqlariga ishonmasdi qizil smart keskin ravishda o'ngga burildi mana ular mahobatli dekrion mehmonxonasi yonidan o'tib yashilliklarga burkangan diplomatlar tumaniga yetib kelishdi amerika qo'shma shtatlari elchixonasi shu yerda joylashgan ana endi xotirjam nafas olsa bo'ladi bo'ladisofining fikr xayoli cho'ntagida kalitda edi uni ilk marotaba ko'rganida o'shanda kichkina qizaloq edi juda hayron bo'lgandi politsiya boshqarmasidagi ishi uni ko'p narsaga o'rgatdi shu jumladan xavfsizlikni ta'minlovchi vositalar haqida to'liq tasavvurga ega bo'ldi endi bu g'ayrioddiy kalit ko'pam sirli tuyulavermaydi lazer yordamida ishlangan matritsa amalda bunday kalitning nusxasini yasab bo'lmaydi oltin kalitcha bilan nimani ochish mumkinligini sofiya hatto tasavvur qila olmaydi. bu borada unga faqat robert yordam berishi mumkin u kalitni avval ko'rmagan bo'lsa da ustidagi ramzlarni to'ppa to'g'ri tasvirlab berdi kalitning uchida xoch bor demak u biror nasroniy tashkilotga tegishlidir balki Biroq lazer yordamida tayyorlangan matritsalik kalitdan qaysi cherkov foydalanishi mumkin sofiy shunga hayron edi bobom sira ham nasroniy bo'lgan emas ku bu gap o'n yil oldin o'z tasdig'ini topgan bahorning iliq kunlaridan birida sofiy parijga samolyotda uchib keldi sharl degol aeroportidan taksi ushladiyu to'g'ri uyiga yo'l oldi meni ko'rib bobom juda xursand bo'lib ketadilar da o'ylardi u sofiya angliyadagi kollejda kriptografiyani o'rganar bahorgi ta'tilga kutilganidan bir necha kun oldin chiqqan edi tezroq bobosi bilan ko'rishishni o'qishdagi muvaffaqiyatlari haqida to'lib toshib so'zlab berishni xohlardi baxtga qarshi bobosi uyda yo'q ekan hoynahoy xay, lovurda ishga ko'milib yotgandir axir bugun yakshanba ku birdan eslab qoldi dam olish kunlarida bobosi kamdan kam hollardagina ishlaydi yakshanba kuni u odatda kamdiyakssofi kuiragancha garaj tomonga yugurdi mashina emas yugurdiyemasjaksonyer parij shimolidagi dala hovlisiga boradigan bo'lsagina mashinadan foydalanadi qolgan paytlari esa to'rt oyoqli arava garajni band etadi xolos sofiy o'ylab o'tirmayoq dala hovliga otlandi u londonda kechgan shovqin suronli kunlardan charchagan tabiatni toza havo va dalalarni sog'ingandi do'stidan mashinasini so'rab oldi da darhol yo'lga tushdi manzilga esa juda kech soat o'n birga yaqin yetib keldi dala hovli o'rmon chetida tepaliklar yon bag'rida joylashgan edi bobosi uxlab qolmagan uyda chiroqlar yoniqligini ko'rib sofiya xursand bo'lib ketdi ammo hovli oldidagi katta maydon mashinalar bilan liq to'laligidan esa og'zi ochilib qoldi bu yerda mersedeslar bmw audi hattoki rolls royslar ham bor ekan mana sizga odamovi jak sonyer uni hech kimga qo'shilmaydi deguvchilar bekorlarni aytibdi vaqtni qanday o'tkazishni bilar ekan bobosi sofining yo'qligidan foydalanib kecha o'tkazmoqchi bo'libdi da qimmatbaho mashinalarga qaraganda mehmonlar anchagina boobro' kishilar shekilli sofi shoshib pisha ichkariga kirmoqchi bo'lib eshik tutqichini tortdi lekin eshik berk edi taqillatib ko'rdi hech kim javob bermadi hayrati oshgancha uyni aylanib o'tdi va qo'shimcha eshikdan kirmoqchi bo'ldi ajabki bu eshik ham u diqqat bilan tevarak atrofga quloq tutdi vodiy bo'ylab esayotgan daydi shamolning uvillashigina quloqqa chalinardi uy ichida esa tiq etgan tovush yo'q na musiqa sadosi va na odamlar ovozi uyni yana bir marta aylanib o'tdi da tahloliq o'tinlar ustiga chiqib mehmonxonaga mo'raladi qiziq u yerda zoh ko'rinmaydi aftidan birinchi qavatda umuman hech kim yo'q shekilli shuncha odam qayerga ketdi ekan sofiyning yuragi tinimsiz depsinardi omborxonaga e yugurib bordi da bobosi tarashalar tagiga yashirib qo'ygan kalitni oldi keyin esa o'sha kalit bilan eshikni ochib uyga kirdi dahlizga o'tishi bilan o'ng devorda yonib o'chayotgan qizil chiroqni ko'rdi bobom signalizatsiyani yoqib qo'yibdi juda g'alati ku u shosha pisha kirish kodini terdi va qizil chiroq o'chib qoldi uy xuddi hech kim yashamaydigandek hovllab yotardi ikkinchi qavatdan mehmonxonaga tushgach nima qilarini bilmay tek qotdi bobosi va kelgan mehmonlarning qayerga g'oyib bo'lishgani bu yerda nimalar sodir bo'lishi mumkinligini o'ylar hatto birorta ham taxmini yo'q edi kutilmaganda quloqiga nimadir chalindi bo'g'iq ovozlar pastdan kelyapti shekilli sofiy cho'kallab oldida engashib polga quloq tutdi ha adashmabdi ovozlar aniq pastdan kelayotgan edi kimlardir qo'shiq kuylayapti chog'i yoki duo o'qishyaptimikin sofi cho'chib tushdi axir uyda yer to'la yo'qku ovozlar esa pastdan kelyapti balki yer to'la borligini bobom menga aytmagandir sofiya atrofga alanglab qaray boshladi mehmonxonada nimadir o'zgargan ana sharqiy devorda kamen yonida osilgan va ba, bobosi juda qadrlaydigan qadimiy gilam bir tomonga surib qo'yilibdi uning orqasida esa yog'och devor ochilib qolgan edi sofiya devorga yaqinlashgani sayin ovozlar balandlashib borardi u qulog'ini yog'och devorga tutdi odamlar duo o'qishayotganga o'xshaydi ammo hech nimani tushunib bo'lmayapti demak devor ortida ham xona bor ekan da u devorni paypaslab ko'rar ekan barmoqlari kichkinagina teshikka kirib qoldi qoyil yashirin eshik ku bir qarashda eshik borligini anglash amri mahol sofi qattiq hayajonlanar edi u angliyadan bobosini ko'rish uchun yelday uchib kelgan edi bu yerda esa mutlaqo kutilmagan voqealarga ro'baro -ro kelyapti u teshikchaga barmog'ini tiqdi va ichidagi bo'rtiqni bosdi og'ir eshik sassizgina bir tomonga surildi endi ichkaridagi ovozlar yaqqol eshitilayotgan edi sofiy eshikdan o'tib aylanma zina orqali pastga tusha boshladi yuziga salqin havo urildi mana bir necha pillapoya qoldi va nihoyat tosh pol ham ko'rindi u nafasini ichiga yutgancha ichkariga mo'raladi yer yerto'la g'orga o'xshab ketardi devorlarga mash'alalar o'rnatib qo'yilgan o'rtada esa o'ttiztacha odam aylana hosil qilgancha turardi men tush ko'ryapman dedi sofi o'ziga o'zi faqat tushdagina shunaqa narsalarni ko'rish mumkin odamlarning bari niqob taqib olishgandi ayollar yupqa matodan tikilgan keng ko'ylak kiyishgan oyoqlarida esa zarhal sandal bor ular yuzlariga tutib olgan niqoblari oq bo'lib qo'llarida tillarang zo'ldirlar erkaklarning kiyimi ham niqobi ham qora rangda odamlar qandaydir duoni o'qigancha u tomondan bu tomonga tebranishar hammalari aylana markaziga ko'z tikishgan edi u yerda nima borligini esa ko'ra olmas edi duo o'qish tobora tezlashib balandlashib borardi birdan hamma aylana markazi tomon bir qadam tashladi va cho'kkanlab oldi ana shundagina sofiy ular sajdada qilayotgan narsani ko'rib qoldi Ko'rdi-yu, dahshatdan o'zini orqaga tashladi tomog'iga nimadir tiqildi ko'ngli behuzur bo'ldi va shu zahotiyoq tepaga o'qdek otildi yashirin eshikni bir amallab berkitdi va tashqariga chiqib mashinasiga o'tirdi yu ho'ngrab yig'lagancha parijga qaytib ketdi yerto'lada ko'rgan manzara hech qachon yodidan ko'tarilmaydi sofiy shu kuniyoq hamma narsalarni yig'ishtirdi va bolaligi o'tgan jonajon uyni tark etdi mehmonxonadagi stol ustida esa bobosiga dala hovlining kaliti va nomi qoldirdi men o'sha joyda bo'ldim meni topishga aslo urinmangsofi uning xayollarini landonning ovozi bo'lib yubordi to'xtang to'xtasangizchi sofi jon holatda tormozni bosdi va ikkovlari ham oldinga qalqib ketishdi nima nima bo'ldi lendon oldindagi uzun ko'chaga ishora qildi taxminan yuz yarchi naridagi choraha sudlov politsiyasining ikki mashinasi bilan to'silgan edi elchixonaga yo'l yo'q endi lendon asabiy kulimsiradi menimcha biz bugun elchixonaga yetib bora borolmaymiz shekilli oldinda ikki politsiya smart to'xtagan joyga qarab turishardi mayli dedi sofi o'ziga o'zi, -ozi. orqaga qaytamiz faqat sekinlik bilan u mashinani orqaga burdi va ular kelgan yo'llaridan qaytib keta boshladilar chorahadan uzoqlashishlari bilan mashina shinalarining chiyillab sirenalarning ishga tushgani eshitildi safi bo'ralatib so'kingancha tezlikni oshirdibosafi elchixona va konsulxonalar yonidan yelday uchib o'tib mashinani yon ko'chaga olib chiqdi keyin esa o'ngga burib yelisey maydonining keng yo'li bo'ylab haydab ketdi lendon mushtlarini shunchalik qattiq siqib olgan ediki hatto barmoqlarning suyaklarigacha oqarib ketdi u tez tez orqasiga burilib ularni hech kim taqib etmayotganini tekshirib qo'yardi hozir asablari juda tarang rostda odamga alam qilarkan o'ylardi u hech qanday gunohim yo'g'u ashaddiy jinoyatchidek qochib yuribman u o'zicha hech qanday qaltis ishga qo'l urgani yo'q sofiya esa undan so'rab o'tirmay mayoqchani lour derazasidan uloqtirib yubordi ana shundan keyin boshlandi hammasi ular aqsh elchixonasidan uzoqlashganlari sari lendonning o'ziga bo'lgan ishonchi kamayib borardi to'g'ri hozircha ular politsiyachidan qochishga muvaffaq bo'lishdi ammo har qanday qochoqlikning ham poyoni bor ku bir qo'li bilan mashina rulini boshqarib ketayotgan safi ikkinchi qo'li bilan sviterning cho'ntagini titkiladi va kalitchani chiqarib lendonga uzatdi mana robert bobom surat orqasida qoldirgan narsa shu professorni hayajon cho'lg'ab olgandi u kalitni diqqat bilan ko'zdan kechira boshladi bu kalit lazer yordamida tayyorlangan tushuntirdi safi u faqat elektron nazorat qurilmasiga tiqiladi endi ag'darib narigi tomonni ko'ring a lendon kalitni ag'dardi yu hayratdan og'zi ochilib qoldi kalit uchidagi xochning qoq markazida mohirona o'yib ishlangan p s harflari xuddi liliyaga o'xshab turardi sofiy axir bu men sizga aytgan liliya guli ku siyon prioratining rasmiy gerbi u antiqa kalitdan ko'z uzolmay qoldi ajabvuuyg'un yuqori lazer texnologiyalari va asriy tarixga esa timsol kalit esa o'tmish qo'ynida yashirinib yotgan kunlarni hozirgi zamon bilan bog'lovchi ko'prikka bobom o'zining ko'pgina sirlarini saqlaydigan quti aynan shu kalit bilan ochilishini aytgan edi edijaksonyer qanday sirlarni saqlashi mumkinligi haqidagi o'yning o'ziyoq lendonni xavotirga solardi birodarlik kalitdan qay maqsadda foydalanishini esa hatto tasavvur ham qila olmaydi. deylik priorat mislsiz qudrat va hukmronlik ato etuvchi sirni jon jahdi bilan himoya qiladi ammo kalitning bu ishga nima aloqasi bor kalit nimani ochishini bilasizmi aqlli taxminingiz bordir so'radi lendon sofining hafsalasini tamomila pir qilib qo'ydi men buni siz bilasiz deb o'ylovdim lendon qo'lidagi kalitni aylantirgancha jim bo'lib qoldi menimcha bu nasroniylarniki shekilli biroq professor bu gapga ishonmaydi nasroniylar xochining gorizontal chizig'i vertikal chizig'iga nisbatan qisqaroq bo'ladi tomonlari teng ushbu xoch esa nasroniylikdan 1.5 ming yil avval paydo bo'lgan shuni aytish mumkinki bunday xoch tinchliksevar hisoblanadi tomonlari teng bo'lgani uchun uni azoblash vositasi sifatida ishlatib bo'lmaydi xochning tomonlari erkaklik va ayollik ibtidosining birlashuvini bildiradi bu esa o'z navbatida Sion pioratining falsafasiga to'la mosdir sofi horg'in ko'zlarini unga qadadi demak hech qanday taxmin yo'q ekanda yo'q mayli kalit nimani ochish haqida keyinroq o'ylab ko'rarmiz hozir esa xavfsizroq joyga yetib olishimiz kerak lendon rits mehmonxonasidagi shinamgina nomerini sog'inch bilan esladi ming tasvirlar bo'lsinki ayni paytda u yoqqa bora olmaydi. amerika universitetidagi hamkasblaridan birontasinikiga borsak chi to'g'ri kelmaydi bezu fash hamma tanishlarimizning uyini birma bir tekshirib ko'radi axir siz parijda yashaysiz-ku. biror ishonganingiz bordir tushuning fash barcha telefon qo'ng'iroqlarimni elektron pochtamni tekshirib ko'radi ishxonamdagi hamkasblarimni so'roqqa tutadi va kim bilan muloqotga kirishshimni aniqlaydi mehmonxonadan joy olishning esa ma'nisi yo'q chunki u yerda ro'yxatdan o'tish talab qilinadi lengdon xo'rsinib qo'ydi lordayoq fashka o'zini topshirib qo'ya qolgani yaxshimidi u holda elchixonaga qo'ng'iroq qilamiz men vaziyatni tushuntiraman shundan keyin elchixonadagilar bizga o'z odamlarini yuborishadi uchrashuv joyini belgilab nima uchrashuv joyini faraz ham evi robert. da robert aqsh elchixonasining tartiblari faqatgina uning hududida amal qiladi tashqarida esa siz fransiya qonunlariga bo'ysunishga majbursiz xo'p elchixona kimnidir yubordi deylik o'sha odamni fransuz politsiyasi izlayotgan jinoyatchilar bilan hamkorlikda ayblashlari tayin bunga esa aslo yo'l qo'yib bo'lmaydi bir amallab elchixona hududiga o'tib olib yordam so'rasangiz <laughs> bu boshqa gap ammo ulardan fransiya qonunini buzishni so'rashingiz u boshini sarak sarak qildi amalga oshmaydigan ish xomtama bo'lmay qo'ya qoling istasangiz hozirning o'zidayoq elchixonaga qo'ng'iroq qilib ko'ring <laughs> yuz berishi mumkin noxushliklar oldini olish uchun fashga taslim bo'lishni maslahat berishadi va albatta barcha diplomatik vositalarni ishga solib sudning adolatli o'tishiga yordam berishni va'da qilishadi ana shunaqa Safi yelisey maydoni bo'ylab saf tortgan hashamatli do'konlarga qarab qo'ydi yoningizda qancha pul bor lendon hamyonni tekshirib ko'rdi 100 dollar bor ekan ozgina yevro ham nima edi kredit kartachi bor safi nimanidir rejalashtirayotgani ayon edi ro'parada yelisey maydoni nihoyasida zafar arki bo'y ko'rsatdi bu yodgorlik napoleonning jangu jadallarda erishgan yutuqlari sharafiga bunyod etilgan zafar arkining shundoqqina orqasida esa aylanma yo'l bor hozircha politsiyadan qutuldik dedi safi agar shu mashinada 5 daqiqa yursak ular yana izimizga tushishadi u holda mashina o'g'irlaymiz xayolidan o'tkazdi lendon biz baribir jinoyatchilarmiz ku nima qilmoqchisiz o'zi hozir ko'rasiz javob berdi safi aylana yo'lga keskin burilarkan lengdon xayolga toldi bugun bu ayolga bir necha marta ishondi mana oqibati mayli bo'lar ish bo'ldi endi buyog'iga ham uning gapiga kirib tavakkal qilaverdi har holda sofi tantiq xonimchalardan emas ekan irodali murakkab vaziyatlarda ham o'zini yo'qotib qo'ymaydigan mushohadali ayol u yengini shimarib mikki maus tasviri tushirilgan qo'l soatiga qarab qo'ydi bu soatni ko'rgan odam ajablanmay qolmaydi ammo Lengdon uchun u qadrli bolalikdan esdalik 10 yoshga to'lganida ota onasi sovg'a qilishgan disney qahramoni bilan tanishuv uning uchun o'ziga xos turtki bo'ldi o'shandan e'tiboran shakl va rang sehrini o'rganishga kirishdi soat vaqtni bildirishdan tashqari ko'ngli yosh bo'lib qolishiga ham yordam beradi ayni damda esa mikki maus tungi 2 dan 51 daqiqa o'tganini ko'rsatmoqda edi ular parij shimoliga qarab yo'l olishdi ikkita chorrahadan keyin esa malzerb xiyobonidan o'tishdi diplomatlar yashaydigan yam yashil tumanni tark etib ko'rimsizgina ishchilar mahallasiga chiqib qolishdi. Langdon ana qolishdil qayerga kelishayotganini payqab qoldi sen lazer vokzali ana poyezdlar terminalining oynavand gumbasi ko'rindi yevropa vokzallaridan kechayu kunduz odam uzilmaydi tashqarida turgan sendvich va mineral suv sotuvchilar baqir chaqir qilib xaridor chorlashar kutish zaldan esa orqalariga ryukzaklarni osi olgan bir guruh bolakaylar chiqib kelishardi ular ko'zlarini ishqalagancha atrofga alanglab qarashar qaysi shaharga kelib qolishganini tushunmayotganga o'xshardi. sal nariroqda esa ikki nafar politsiyachi adashib qolgan sayyohlarga yo'l ko'rsatish bilan ovora sofiya o'zining kichkinagina mashinasini qator tizilib turgan taksilar yoniga to'xtatdi langdon undan nima qilmoqchiligini so'rab ulgurmayoq mashinadan tushib ketdi va rulda o'tirgan taksichilardan biri bilan suhbatlasha boshladi lendon mashinadan tushayotib safi taksichiga bir dasta pul tutayotganini ko'rib qoldi haydovchi xo'p deganday bosh silkidi yu shu zahotiyoq qayoqqadir jo'nab ketdi nima bo'ldi so'radi u safidan yuring dedi Safi savolga javob qaytarmay poyezdga chipta olamiz eh elchixonaga bir qadam qolganida ortga qaytishga majbur bo'lishdi endi esa shu bemahalda uzoq sayohatga chiqishadi shekilli voqealar rivoji lendonga umuman yoqmayotgan ediyepiop aringarosani leonardo da vinchi aeroportida kutib olgan haydovchi kichkinagina qora fiatda o'tirardi vatikan xizmatchilari papaning maxsus nishoni va bayroqchasi bilan bezatilgan limuzinlardan foydalanishgan damlarni u yaxshi eslaydi u kunlar allaqachon o'tib ketgan hech qanday dabdaba qolmadi hozir to'g'ri vatikan bunday tejamkorlikni xayrli ishlarga ko'proq mablag' ajratish uchun qilindi deya ta'kidlaydi Ammo aringarosoning nazarida bu xavfsizlikni ta'minlashga mo'ljallangan choradan o'zga narsa emas endilikda yevropaning ko'plab davlatlarida də nasroniy diniga gə e'tiqod qilish anchayin xatarli bo'lib qoldi hazrat isoga bo'lgan muhabbatini oshkor etuvchi kishi quturgan buqa qarshisida qizil latta hilpiratuvchi toriadorga teng keng suv tanasi etaklarini yig'ishtirgancha aringaroso mashina o'rindig'iga cho'kdi rimga eng oxirgi sayohatim xo'rsindi u hayotimdagi eng uzun tun xuddi hozirgiday besh oy muqaddam ham gandolfo saroyiga otlangan edi unga vatikandan qo'ng'iroq qilishdiyu zudlik bilan rimga yetib kelishini talab qilishdi sababini esa aytib o'tirishmadi ha katolik cherkovining oliy rahbariyatiga bog'liq sirlar oshkor bo'lmasligi uchun vatikan har narsaga tayyor shoshilinch chaqiruv deya asari yaqindagina erishgan katta muvaffaqiyat nyu yorkda hashamatli qarorgohning qurib bitirilishi bilan bog'liq papa va uning yordamchilariga tanqid uchun bahona topildi degan taxmin aringarosoga yoqmadi axir arcxitektural dayjest jurnali bu binoni ko'klarga ko'tarib maqtab katolitizmning zamonaviy shahar manzarasiga uzviy mos tushuvchi yorqin mayog'i deb ta'riflagandi shu o'rinda ta'kidlash joiz endi vatikanda zamonaviy degan so'zni unchalik xushlamay qo'yishdi ayniqsa bu so'z cherkov ishlariga aloqador bo'lsa aringaruso istagiga qarshi o'laroq rimga yo'l oldi u aksar muttasib ruhoniylar singari hozirgi papa ma'muriyatini yoqtirmas bir yilgina oldin taxtga o'tirgan yangi papaning har bir ishini sergaklik bilan kuzatardi o'zining murosa sozligi bilan nom chiqargan hazrati oliylarning katolik cherkoviga rahbarlik qilish davri vatikan tarixidagi eng murakkab va ziddiyatli pallaga to'g'ri kelib qoldi juda tez erishilgan yuksak martabadan aslo esankiramagan papa vaqtni bekor o'tkazmoqchiga o'xshamaydi u kardinallar orasida o'ziga ko'proq xayrigoh bo'lganlarga tayanib papa saltanatining yangi vazifasini e'lon qildi vatikan ta'limotini yangilash va katolik mazhabini uchinchi ming yillik talablariga moslash bu so'zlar aringarosoga xavfli ko'rindi papa o'ziga haddan ziyod zeb berib yubormoqdi. o'ylardi u u katolik cherkovi talablari zamonaviy dunyo voqeliklariga muvofiq emas deguvchilar qalbini zabt etish niyatida mayli kuyi biroq bu ishni parvardigor qonunlarini qaytadan yozish evaziga amalga oshirmoqchi shekilli shunda aringaroso papa va uning maslahatchilariga cherkov qonunlarini yumshatish e'tiqodga nisbatan xoinlik ekanini uqtirishga urindi va buning uchun o'zining siyosiy kuchidan foydalandi deya asariga xayriqohlarning ko'pligi va tashkilotning bankdagi katta katta pullari hisobga olinsa bu siyosiy kuchning ta'siri qanchalar qamrovli ekani kunday ravshan bo'ladi U shunga o'xshash avvalgi harakatlar salbiy yakun topganini alohida qistirib o'tdi ziyoratchilar soni ham xayr ehson miqdori ham keskin kamayib ketgan joylardagi qavmlarga boshchilik qilish uchun ruhoniylar yetishmay qolgandi cherkov odamlarga qat'iy va aniq ko'rsatmalar berishi lozim derdi aringaroso beparvolikning oqibati esa yomon bo'ladi o'sha tun aeroportdan chiqishgach ular vatikanga emas boshqa tomonga ketishayotganini payqab qoldi qayerga ketyapmiz so'radi u haydovchidan alban hillsga uchrashuv Gandolfo qasriga tayin qilingan papaning yozgi qarorgohida ya aringarosi u yerga hech qachon bormagan va borishga ko'zi uchib turgani ham yo'q o'n oltinchi asrda bunyod etilgan ushbu qasrda papaning yozgi qarorgohidan tashqari vatikan rasadxonasi ham joylashgan edi vatikanning ilm fanga bo'lgan qiziqishi yepiskop oringarosoga hechham ma'qul emas fan va e'tiqodni bir biriga aralashtirishdan qanday ma'ni bor chin e'tiqodli kishi ilm fan bilan jiddiy shug'ullanmasligi darkor aks holda yanglish tushunchalarga berilib ketadi qolaversa e'tiqodning haqligini isbotlash uchun moddiy tasdiqqa hojat yo'q hatto uzoqdan qaraganda ham gandolfa qasrining ulug'vorligi yaqqol ko'rinib turadi mazkur inshoot qadimgi me'morchilikning mumtoz namunasi hisoblanar ortidagi tog' manzarasi bilan juda yaxshi uyg'unlashib ketgandi ikkita alyumin gumbazlar o'rnatilgani qasr ko'rinishini buzib qo'yibdi xayolidan o'tkazdi aringaroso vaholanki yevropaning eng yaxshi rasadxonalaridan biri aynan shu gumbazlar ostida joylashgan endigina mashinadan tushgan aringarosoning istiqboliga yosh bir ruhoniy yugurib keldi xush kelibsiz yepiskop janoblari mening ismim mangano shu yerda falakshunoslik bilan shug'ullanaman aringaroso to'ng'illab alik oldi va yigitning ortidan hol tomon yo'naldi xona didsizlarcha bezatilibdi devorlarga uyg'onish davri asarlari va falakshunoslikka oid turli xil rasmlaru xaritalar osib tashlangan edi ular keng marmar -mar zinadan ko'tarilib borisharkan yepiskop devorda ilmiy konferensiyalar va ma'ruzalar o'tkazilishi shuningdek maxsus falakshunoslik ekskursiyalari uyushtirilishi haqidagi e'lonlarni ko'rib qoldi qiziqku o'yladi u ziyoratchilarning iymon e'tiqodi borasida qayg'urish o'rniga vatikan o'z kuchi va vaqtini nimalarga sarf qilmoqda vatikan aqldan ozgan ko'rinadi erkatoy bolasining har qanday xarxashasini bajarishga tayyor ammo qat'iylik ko'rsatib unga asl qadriyatlarni o'rgatishga yernadigan ota onaga o'xshab qolibdi U zamonaviy taraqqiyotning jami injiqliklarini ko'tarishga tayyor turibdi yuqori qavatdagi keng yo'lak oxirida ikki tabaqali baland eshik ko'rindi eshikka falakshunoslik kutubxonasi deb yozib qo'yilibdi aringaroso vatikanning mashhur falakshunoslik kutubxonasi haqida eshitgan edi mishmishlarga Müş qaraganda bu yerda yigirma besh ming jilddan ziyod nodir kitoblar jumladan kopernik galiley kepler nyuton singari buyuk olimlarning ham asarlari saqlanar ekan bundan tashqari aynan shu kutubxonada papa cherkovining oliy rahbariyati bilan uchrashar va mazkur suhbatlarning daragi vatikan tashqarisiga chiqishi mutlaqo mumkin emasdi baland eshikka yaqinlashar ekan uning ortida o'zini qanday xabarlar kutayotgani va mana shu uchrashuv dahshatli voqealar zanjirini boshlab berajagini aringaroso hatto tasavvur ham qilmagan edi kutubxonadan bir soat o'tgachgina chiqdi va u yerda eshitganlari qanchalar mudhish oqibatlarga olib kelishi mumkinligini aniq his qildi atigi olti oy qolibdi o'yladi u tangri bizga yor bo'lsin hozir esa yana qora fiyatda o'tirgan yepiskop qaltiroq qo'llarini musht qilib tukkancha o'sha birinchi uchrashuv haqida eslardi hammasi yaxshi bo'ladi o'ziga o'i tasalli berdi u ustozning hanuzgacha qo'ng'iroq qilmayotganidan xavotirlana boshladi axir sayles poydevor toshini topgan bo'lishi kerak edi ku tinchlanishga urinarkan barmog'idagi uzukning qizg'ish ko'ziga tikildi uning yuzasi moxirona ishlangan olmoslar bilan bezalgan edi bu uzuk nima bo'pti yepiskop oringarosi tez orada qo'lga kiritadigan hukmronlik oldida ummondan bir tomchi xolos ubo sen lazer binosi ichida yevropaning boshqa vokzallaridagi kabi odatiy manzara o'tgan ketgandan yordam so'rovchi boshpanasiz daydilar mijoz <mücos> kutib sigaret chekayotgan hammollar va albatta sarguzasht talab yoshlar ayrimlari ryukzaklarni yonboshlariga qo'ygancha uyquni urishar qolganlari pleyerni varanglatib musiqa tinglashardi sofia boshini ko'tarib poyezdlarning kelib ketish vaqtini ko'rsatuvchi kattakon tabloga qaradi oq va qora chiziqlarda manzillar va raqamlar almashar ma'lumotlar tinimsiz yangilanib turardi lendon ham elektron tabloga tikilib qoldi uning eng yuqori qatorida quyidagi yozuv paydo bo'ldi Lil tezkor 3.06. nol olti afsus ertaroq jo'naydigani yo'q ekan dedi sufi nima ham qilardik Lil bo'lsa lilda lendon soatiga qaradi ikkiyu ertaroq degani nimasi axir poyezd yetti daqiqadan so'ng jo'naydi biz esa hali chipta olganimiz yo'q xuddi shu payt sofiya uning fikrini uqqanday chiptaxona tomonga ishora qildi borib kredit kartangiz orqali ikkita chipta sotib oling mayli ya ammo kredit kartani doim kuzatish mumkin ku to'ppa to'g'ri lendon ortiqcha e'tiroz bildirib o'tirmay uning aytganini bajardi chiptalarni esa sofining qo'liga tutqazdi ular platformaga chiqishganida radiokarnaydan e'lon yangradi parij lili yo'nalishi bo'yicha qatnaydigan tez yurar poyezd uchinchi yo'ldan jo'nashga tayyor ammo sofi lendonni uchinchi yo'lga emas butkul qarama qarshi tomonga yetaklab ketdi yon vubl tungi tamaduxona oldidan o'tishdi işte. keyin esa qandaydir uzun yo'lakdan yurib sokin ko'chaga chiqib qolisdi ular ko'rinishi bilan yo'lkada turgan taksining chiroqlari yonib o'chdi ikkovlari ham orqa o'rindiqqa cho'kishdiyu mashina joyidan siljidi safi sviteri cho'ntagiga solib qo'ygan chiptalarini oldida mayda mayda yirtib oynadan tashlab yubordi yetmish dollar shamolga sovurildi ya xo'rsinib qo'ydi langdon mashina shimol tomonga qarab yo'l olgan edi daklishi ko'chasiga yetishgachgina taqibdan qutulishganini lengdon tushunib qoldi ko'chaning o'ng tomonida mon marter keyin esa o'zining hayratomiz gumbazi bilan sakri kyor ibodatxonasi bo'y ko'rsatdi sofi haydovchiga aniq bir manzilni aytmay shahar tashqarisiga olib chiqishni so'ragan edi lablarini qattiq qimtib olganidan ayonki u endi nimalar qilish kerakligini o'ylab o'tiribdi lendon esa qo'lidagi kalitni ko'ziga yaqin tutgancha undan yana biror ma'lumot topishga urinardi ammo ko'cha chiroqlari yorug'ida maxfiy jamiyat gerbidan boshqa hech narsa ko'rinmadi o'laygar hech narsani tushunmadim dedi u nima haqida gapiryapsiz robert mana shu kalitni deb bugun boshimizga qancha g'alava orttirdik aybimiz bo'lmasa ham politsiyadan qochib yuribmiz endi esa kalitni nima qilishni bilmayapmiz axir bobongiz faqat quvlashmachoq o'ynab yurishimizni istamagandir to'g'ri yaxshilab eslangchi bobongiz surat orqasida biror noma qoldirgandir yo'q men hammayoqni yaxshilab qarab chiqdim kalitdan bo'lak hech narsa yo'q edi u yerda ha mayli bilasizmi menimcha kalit yaqinda tozalangan bo'lsa kerak undan spirtli eritmaning hidi kelyapti mana u kalitni sofining dimog'i ostiga olib keldi ha to'g'ri Nargi tomondan esa hid yana ham kuchliroq kelyapti Shoshmangchi. lendon qochning ko'ndalang qismini sinchiklab tekshira boshladi uning ba'zi joylari xuddi suv tekkandek yaltirardi yoningizdami? sofi cho'ntagidan ultrabinofsha nurli fonarchani chiqardi lendon uni yoqib ingichka nurni kalitga yo'naltirdi kalit yuzasida shu zahoti harflar paydo bo'ldi maxsus marker bilan shoshilinch tarzda yozilibdi lekin o'qsa bo'ladi ana dedi professor kulib spirt hidi qayerdan kelayotganini endi bilib oldik sofe hayratdan katta katta ochilgan ko'zlari bilan o'qiy boshladi akso ko'chasi 24. I. iye bobom menga manzil qoldiribdi ku qayerda bu ko'cha so'radi lengdun bilmayman sofi shunday deb haydovchiga o'girildi akso ko'chasi qayerda joylashganini bilasizmi haydovchi bir lahza o'ylanib qoldi va bosh irg'adi bu ko'cha shahar chekkasida tennis kortlari yaqinda javob qaytardi u fransuzchalab biz u yerga zudlik bilan borishimiz kerak faqat bulon o'rmoni orqaligina tezroq borish mumkin xo'sh haydayveraymisofining qovog'i uyildi g'albasizroq yo'nalishni tanlashsa bo'lardi yu biroq hozir boshqa iloji yo'q mayli robert u yerdagi manzaradan og'zi lang ochilib qolishi aniq xayolidan o'tkazdi u sofi yana kalitga qaradi akso ko'chasida nima joylashgan bo'lishi mumkin cherkovmi balki birodarlikning qarorgohidir u chuqur xo'rsinib qo'ydi o'n yil oldin bobosining dala hovlisida ko'rgan maxfiy marosim yodiga tushib ketgan edi robert men sizga bir sirni ochishim kerak u bir soniya jim bo'lib qoldi undan oldin esa sion priorati haqida gapirib bersangiz nima bilsangiz barini bob mona liza osig'liq zaldan chiqayotgan bezufash qo'riqlash xizmati boshlig'ining dudmol tushuntirishlaridan g'azabi qaynab ketdi sofi bilan lendon uning qurolini olib qo'yishgan emish o'sha la'nati suratga qarab ota bermaysanmi baqirdi u gurarga yaxshiyamki leytenant kolli kelib qoldi aks holda klot guruar yana qancha haqoratlarni eshitishiga to'g'ri kelardi kapitan dedi kolli hozirgina ratiyadan eshitib qoldim agen eyoin mashinasi topilibdi elchixona oldidanmi yo'q vokzaldan ular lillga ikkita chipta olishgan ekan poyezd hozirgina jo'nab ketibdi fash gurarga ketaverishi mumkinligini ishora qildi keyin esa shivirlaganday gap boshladi ehtimol ular bizni laqillatmoqchi bo'lishgandir mayli ko'ramiz darhol eng yaqin bekatdagi politsiya bilan bog'laning poyezdni to'xtatib boshidan oxirigacha tintib chiqishsin lengdonga nevyo yordam berayotgan ekan hamma narsani kutsa bo'ladi ulardan nevyoning mashinasi joyida turaversin u yerga fuqaro kiyimidagi detektivlardan yuboring balki mashinani olib ketgani kelib qolishar odamlarimiz vokzal atrofidagi barcha ko'chalarni qarab chiqishsin ular piyoda yo'lga tushgan bo'lishi ham mumkin vokzaldan avtobuslar qatnaydi ya yo'q bunaqangi bemahalda avtobuslar yurmaydi taksichilar navbatchilik qilishadi xolos juda soz haydovchilardan surishtiring ehtimol biror narsani ko'rishgandir keyin taksi kompaniyasi bilan bog'lanib qochoqlarning suratini yuboring men esa interpolga qo'ng'iroq qilaman ishni oshkora qilmoqchimisiz ajablanib so'radi kolli to'g'ri bu fikr fashning o'ziga ham yoqmayotgan edi ammo boshqa chora yo'q hozir qochoqlarning asabi juda tarang ularga nimalar kerakligini esa taxmin qilish qiyin emas transport yashash uchun boshpana va naqd pul ana shu uch omilni kuzatib turish interpolga cho't emas lengdon va sofining suratlari parijdagi barcha transport boshqarmalari mehmonxonalar banklarga yuboriladi qarabsizki qochoqlarda hech qanday imkoniyat qolmaydi shahardan chiqib ketishning iloji yo'q yashirinishga joy topisholmaydi hisoblardan pul olish olmaydi odatda bunday vaziyatlarda qochoqlar sarosimaga tushib qolishadi va albatta qandaydir ahmoqlikka yo'l qo'yishadi aytaylik mashina o'g'irlashadi yoki birorta do'konni talashadi ilojsizlikdan kredit kartalarini ishga solishadi qanday xatoga yo'l qo'yishmasin oxiri baribir qo'lga tushishadi faqat lengdonni qo'lga tushirmoqchisiz shundaymi so'radi kolli sofi nevioni ham topshirmassiz axir u bizning agentimizku shunday topshirayki o'shqirdi fash u lendon uchun har qanday noma'qulchilikdan tap tortmayapti men uning hujjatlari bilan shug'ullanmoqchiman hammasini do'stlari oilasi shaxsiy aloqalarini tekshirib ko'rish kerak nima sababdan bunday yo'l tutyapti bilmayman ammo qilmishlari unga juda qimmatga tushadi men aloqada bo'lib turaymi yoki qidiruvga qo'shilaymi yaxshisi vokzalga boring u yerda odamlarimizni boshqarib turasiz lekin har bir ishni mendan beruxsat qilmang tushunarlimi xo'p bo'ladi dedi va kolli xonadan yugurib chiqib ketdi fash deraza oldiga bordi oynavand ehrom bu yerdan yaqqol ko'rinib turardi shundoqqina burnimning tagidan qochib ketishdi ya o'yladi fash allaqanday o'qituvchiyu shifrlarni yechuvchi qiz ha mayli tonggacha albatta qo'lga tushiraman tushiramanbo bulon o'rmoniga qanday laqablarni taqishmaydi deysiz bu parijliklar lazzat makoni mashhur rassom Bosqning shu nomdagi asarini ko'rgan odam gap nimadaligini tushunib oladi asarda tasvirlangan o'rmon daraxtlari qora rangda bo'lib shoxlari bir biriga chirmashib ketgan turli muttaham va qalloblar axloqsizlikda uchiga chiqqanlar panoh topadigan maskanning aynan o'zginasi atrofga qorong'ulik cho'kishi bilan esa bulon o'rmoni o'rtasidan o'tgan yo'l bo'ylab oppoq badallar paydo bo'ladi tanasini sotish evaziga har qanday istakni ado etishga tayyor yuzlab ayollar va erkaklar lendon sion priorati haqida gapirishga chog'lanib fikrlarini jamlaguncha mashina o'rmon ichiga kirib tosh yo'ldan keta boshladi endi esa xayollari har tomonga tarqab ketyapti chunki mashina chirog'ini ko'rishlari bilan bulonning tungi egalari o'z mahsulotlarini ko'z ko'z sinashga kirishib ketishgandi hali ona suti og'zidan ketmagan qizchalar baquvvat mushaklari o'ynab turgan negor yigit do'ndiqqina mallasoch ayol ko'ngilsiz bu manzaradan ko'zlarini tezgina olib qochgan professor chuqur xo'rsindi orati haqida gapirib bermoqchi edingiz eslatdi sofi lendon bosh irg'adi atrofdagi muhit u aytmoqchi bo'lgan afsona ruhiga hech da mos emas nimadan boshlasa ekan birodarlik tarixi ming yildan oshiq davrni o'z ichiga oladi va tasavvurga sig'maydigan sir asrorlar xoinliklar tazyiqlar hatto papa amriga muvofiq o'tkazilgan qiynoqlar silsilasidan iboratsion priorat birodarligiga so'z boshladiu bir ming to'qson to'qqizinchi yili fransuz qiroli gotfrua debuyon quddusda shaharni ishg'ol qilgandan so'ng asos solingan sofi hikoyani diqqat bilan tinglay boshladi rivoyatga ko'ra qirol gotfruaning o'ta muhim siri bor edi hazrat iso zamondan beri otadan o'g'ilga o'tib kelayotgan shu sir tufayli u cheksiz qudrat va saltanatga erishgan gotfrua o'limidan so'ng sir yo'q bo'lib ketishidan qo'rqardi shuning uchun ham sion prioratiga asos solgan prioratga sirni avloddan avlodga uzatish vazifasi yuklandi vaqt o'tib birodarlikka quddusdagi irod ibodatxonasi xarobalari ostiga o'ta muhim hujjatlar yashirilgani haqidagi ma'lumot kelib tushadi ibodatxona esa shoh sulaymon ma'badi vayronalari ustiga qurilgan edi birodarlikning fikricha o'sha hujjatlar qirol godfra sirining haqqoniyligini tasdiqlaydi ular shunday ta'sir kuchiga egaki hujjatlarga egalik qilish uchun cherkov hech narsadan qaytmagan bo'lardi bu gapdan sofining nigohlarida shubhalanish aks etdi priorat hujjatlarni xarobalar tagidan olib chiqish va yo'qolib ketmasligini ta'minlashga qaror qiladi buning uchun to'qqiz nafar ritserdan iborat maxsus harbiy bo'linma ham tashkil etiladi bo'linmaga hazrat iso va sulaymon ma'badining faqir ritsarlari ordeni degan nom berilgan Biroq u asosan biroqerar odei sifatida mashhur. mashhursofi mamnun kulimsiradi bu atama unga tanish edi lendon tamplierlar ordeni haqida juda ko'p ma'ruzalar o'qigan u bilardiki tomplierlar borasida eshitgan odamlar ularning qanday hodisalar girdobi bilan aloqador ekanidan vohif emaslar olimlarning nazarida tomplierlar tarixi anchayin shubhali aniq ma'lumotlar va afsonalar shunchalik qorishib ketganki yolg'on qayerdayu haqiqat qayerdaligini bilib bo'lmaydi keyinchalik lengdon o'z ma'ruzalarida tomplieerlar haqida gapirmay qo'ydi chunki har safar gapga noaniq ma'lumotlar qo'shilib ketardi qiziq tampleerlar ordeni maxfiy hujjatlarni qo'lga kiritish uchun tuzilgan ekanda men esa ularning vazifasi muqaddas zaminni himoya qilish deb o'ylarkanman ko'pchilik shunday o'ylaydi ziyoratchilarni himoya qilish g'oyasi odamlarni chalg'itish uchun o'ylab topilgan xolos muqaddas zaminda turishlaridan asl maqsad esa xarobalar ostidan hujjatlarni chiqarib olish edi xo'sh o'sha hujjatlarni topulendon kulimsiradi buni hech kim aniq bilmaydi ammo aksar olimlarning fikricha tampleerlar cheksiz qudrat ato etuvchi nimanidir keyin Şundankin... lengdon tamplierlarning olimlar tomonidan ma'qullangan tarixini qisqacha gapirib berdi bu ritsarlar muqaddas zaminga ikkinchi sal yurishi davrida kelib qolishgan ular qirol balduin ikkiga murojaat etib nasroniy ziyoratchilarni himoya qilishlari keyin esa hech kim haq to'lamagani uchun qashshoqlashib qolishganini aytib qasamlar ichishdi qiroldan ibodatxona harobalarida yashashga ijozat berishini so'rashadi ruxsat tekkach esa muqaddas zaminning qoq markaziga joylashib olishgan istiqomat uchun bunday joyning tanlanishi bejizga emasdi maxfiy hujjatlar aynan shu harobalar ostida yer yuzidagi eng muqaddas joyda ekanligiga ular qattiq ishonishgan Aniqroq aytganda bu yer yahudo dinining naq yuragi edi ritsarlar bir necha yil davomida xarobadagi toshlarni kavlab hujjatlarni izlashdi va nihoyat 9 yil deganda ular o'z maqsadlariga erishdi va topilgan xazinani olib yevropaga jo'nashdi shundan keyin ularning ta'sir kuchi mislsiz darajada ortib ketdi tampleerlar vatikanga zug'um o'tkazishganmi yo'qmi buni hech kim bilmaydi anig'i shuki papa innokentiy ikki maxsus yorlik chiqarib tampleerlarga cheksiz hokimiyat olib berdi ularning ishiga hech kim hatto qirolu oliy ruhoniylar ham aralasha olmas edi tabiiyki tampleerlar bunday imkoniyatdan foydalanmay qolishmadi ular siyosiy ta'sirlarni yoyish maqsadida saflarni kengaytirishdi o'nlab mamlakatlarda katta katta amloklarga egalik qila boshlashdi ritsarlar xonavayron bo'lgan qirollik oilalariga xotamtoylik bilan qarzlar berishar buning evaziga esa o'z manfaatlari himoya qilinishini talab etishardi ularning boyligi va kuch qudrati tinimsiz ortib borardi bir ming yilda taxtga o'tirgan papa kliment ga tamplierlar yiqqan hokimiyat umuman yoqmadi u fransiya qiroli filipp to'rt bilan tamplierlar ordenining oliy nasab yetakchilarini yo'q qilish hamda ularning boyliklarini qo'lga kiritish bo'yicha makkorona reja ishlab chiqdi papa butun yevropaga harbiy buyruqlar tarqatdi buyruq barcha mamlakatlarda bir vaqtda 1307 yilning 13 oktyabr tongida ochilishi lozim edi o'sha tong maktublar ochildi yu hamma hayratdan qotib qoldi emishki papaga uyqusida tangri taolodan vahiy tushib tamprierlarning bari xurofotchilar ekani bildirilibdi ritsarlarning ish amali iblisga sajda qilish bachchavozlik xochni yomonlash xudoga shak keltirish va shunga o'xshash gunohlardan iborat ekan go'yoki parvardigor olam kliment beshga zaminni bunday osiylardan tozalashni hammasini yig'ib shakkokliklarni tan olmagunlaricha azoblashni buyurganmish papaning vahshiyona rejasi hech bir qiyinchiliksiz amalga oshdi shu kuni tampleerlarning katta guruhi qo'lga olindi shafqatsiz qiynoqlardan so'ng bit'atgo'ylar sifatida olovga tashlandi o'n uchinchi sananing juma kuniga to'g'ri kelishi xosiyatsizlik belgisi degan gap o'sha mudhish voqeaning asoratidir demak tamplerlarning barini qirib tashlashibdi da so'radi sofi unday emas tampleerlar hali ham bor lekin turlicha ataladi papaning yolg'on ayblovlari va tampreerlarni yo'q qilib tashlashga bo'lgan urinishlariga qaramay ayrim ritserlar halokatdan omon qolishdi albatta kliment beshning asl maqsadi maxfiy hujjatlarga egalik qilish bo'lgan biroq hujjatlar suvga cho'kkanday izsiz yo'qolgandi vaholanki ular allaqachon tampreerlarning yashirin homiysi siyon plioratiga saqlash uchun topshirilgan edi biroz muddat o'tib vatikan tinchlangach priorat hujjatlarni parijdan olib chiqib ketdi. Qayerga olib ketishgan lendon yelkasini qisdi buni faqat birodarlik a'zolarigina bilishadi maxfiy hujjatlar shu kungacha qidiruvlar manbai bo'lib qolmoqda tabiiyki ularni bir necha bor qaytadan yashirishgan agar oxirgi mish ishonadigan bo'lsak hujjatlar hozir buyuk britaniya hududida. Endi hududidasofinig hafsalasi pir bo'lgan edi. 100 yillar mobaynida davom etdi lengdon maxfiy hujjatlar haqidagi afsona og'izdan og'izga ko'chib o'tgan hujjatlar ularning odamlar ustidan qumronligini va ularga aloqador hamma narsani bitta so'z bilan sangril deb atay boshladilar bu haqida yuzlab kitoblar yozilgan sangril bu qanaqa so'z qon ma'nosini bildiruvchi fransuzcha yoki ispancha so'zlarga aloqasi yo'qmi lendon bosh chayqadi to'g'ri ana shu hujjatlar sabab juda ko'p qonlar to'kildi biroq sangrilning u so'zlar bilan bog'liqligi yo'q sangril haqida afsonalar ko'p shunisi aniqki preorat uni qattiq qo'riqlaydi va haqiqatni oshkor etish uchun qulay tarixiy pallani poylayaptilendon chuqur xo'rsinib qo'ydiilizmi sangril juda qadimiy so'z hisoblanadi yillar o'tib u yangicha zamonaviy atama bilan almashdi u bir lahza sukut saqladi bu so'zni aytishim bilan yodingizga tushishi aniq dunyodagi har kishi u haqida albatta eshitgan yo'q Darov e'tiroz bildirdi sofi shaxsan men eshitmaganman aminmanki eshitgansiz tabassum qildi Langdon. gral kosasi o'ttiz sakkizinchi bob sofiya ko'zlarini katta katta ochganicha robertga tikilib qoldi u hazillashmayaptimi gral kosasi ha gral kosasi bu sangrildir fransuzchadagi sangral so'zidan olingan bu so'z esa san ga aylanganini payqash qiyin emas muqaddas gral buni nega darhol fahmlamadim biroq safi hozirgina eshitgan gaplarga to'la ishona olmayotgan edi men har doim gralni kosa jom deb o'ylardim dedi u siz esa sangril maxfiy hujjatlar to'plami deyapsiz to'g'ri lekin sangril hujjatlari muqaddas gralning bir qismi xazinasining yarmi xolos hujjatlar esa kosa bilan birga ibodatxona xarobalari ostida qolib ketgan ular yordamida gralning asl mohiyatini anglash mumkin buni tamprierhgralning asl mohiyati sofi o'zini butkul yo'qotib qo'ydi axir gral kosasi hazrat iso maxfiy oqshomda ishlatgan idish emasmision proratiig fikricha gral hech qanaqangi idish emas u haqidagi afsona qudratli bir narsani ta'kidlash uchun istiora xolos u bir lahza jim turgach yana davom etdi o'sha şey, narsa esa bugun bobongiz bizga aytmoqchi bo'lgan narsa bilan ham muqaddas ayollik ibtidosiga ishora qilgan timsollari bilan ham o'zaro muvofiq keladi mayli siz aytgancha bo'la qolsin dedi safi u kulib tursa da lendonning gaplariga haliyam ishonqiramayotgan edi gral idish emas ekan unda ayting chi nima o'zi u Lengdon bu savolni kutgan ammo unga qay tarzda javob qaytarishga ikkilanayotgan edi javobni esa tarixiy ma'lumotlarga tayanmasdan berib bo'lmaydi bir necha oy muqaddam muharririga qo'lyozmasini olib borganida uning yuzida ham xuddi shunday taajjublanish paydo bo'lgandi demak sen shunday deb o'ylaysan dedi muharrir qo'lidagi sharobli qadahni stol ustiga qo'yar ekan va robertga tikilib qoldi jiddiy yozganmisan bunday bo'lishi mumkin emas mutlaqo jiddiy axir buning uchun bir yil tadqiqotlar ilmiy izlanishlar olib bordim nyu yorklik mashhur muharrir jonas faukman echki soqolini asabiy silardi o'zining yorqin faoliyati davomida g'ayrioddiy g'oyalarga boy ko'plab kitoblarga duch kelgan biroq bunaqasini birinchi marta ko'rishi meni to'g'ri tushun robert dedi u anchadan keyin o'ziga kelgach e ishlaring menga har doim yoqqan bordi bu kitobning ham nashr etilishiga ruxsat bersam norozilik namoyishchilari nashriyotim oldidan ketmay qolishadi qolaversa obro'yingga ham putur yetishi aniq sen olim kishisan tarixchisan garvardda universitetda dars berasan arzimagan dollarni deb oldi qochdi gaplarni tarqatib yurmassan bu taxminlaringni tasdiqlovchi dalil isboting bormi o'zi lendon tabassum qilgancha pijagining cho'ntagidan varaq chiqarib fauqmunga uzatdi bu mashhur ellik nomdan iborat kitoblari ro'yxati edi kitoblarning aksariyati ilm olamida juda mashhur nomlarning o'zining bevosita lengdon nazariyasiga tasdiq bo'la olardi faukman ro'yxatga ko'z yugurtirib chiqdi uning yuzida yer dumaloq emas balki tekis ekanligini to'satdan bilib qolgan odam kabi hayrat ifodasi zohir edi ayrim mualliflarni juda yaxshi bilaman ular haqiqiy tarixchilar lengdon istehzoli kuldi ko'rib turganingdek jonas bu faqat mening nazariyam emas hech bir tarix kitobida esa graul kosasi ramziy nuqtai nazardan tadqiq qilinmagan ushbu nazariya hisobiga topgan ikonografik dalillarim ham anchayin ishonarlidir ro'yxatdan ko'z uzmas edi o xudoyim qirollik tarix jamiyati a'zosi ser lyu tibing yozgan kitob ham bor ekan bu yerda tibing deyarli butun umrini gral kosasini o'rganishga bag'ishlagan to'g'risi menga ilhom berib turuvchi ham aynan u bilasizmi aksar olimlar fikriga ko'ra gral kosasi insoniyat tarixida eng ko'p izlangan xazinadir u haqida ko'plab afsonalar paydo bo'ldi ba'zi kishilar uni umr bo'yi qidirishdi nizolar urushlar olib borishdi qonlar to'kildi xo'p gral oddiy bir kosa ham deylik unda nima uchun odamlar aytaylik tikanli chambar yoxud xochga emas aynan unga ko'proq qiziqishgan lendon tabassum qildi nima uchunligini ana endi siz ham bilasiz faukman ishonqiramaygina bosh silkidi gral kosasi haqida juda ko'p kitob yozilgan ekan ammo gral nazariyasi nima uchun mashhur emas chunki bu kitoblar asrlar davomida shakllangan tasavvurni yenga olmaydi bu tasavvur esa barcha xalqlar orasida keng yoyilgan bir kitob ta'sirida vujudga kelganini unutmaslik kerak ishqilib garri potterda ham gral kosasi haqida yozilgan deya ko'rma dedi faukman ko'zlarini ola kula qilgancha azizim men injil haqida gapiryapman muharrir bo'shashib ketdi o'zimam shunday deb o'ylovdim sofining chinqirig'idan Langdonning xayollari tarqab ketdi darhol o'chirib qo'ying taksi haydovchisi qo'liga radiouzatgich mikrofonni olib nimadir gapirmoqchi bo'lar sofi esa unga baqirardi lendon nimalar bo'layotganini darrov tushuna olmadi sofiya keskin o'girildi da uning pijagi cho'ntagiga qo'l solib revolverni chiqardi va uni haydovchining chekkasiga tiradi haydovchi shu zahotiyoq qo'lidagi mikrofonni tushirib yubordi va qo'llarini boshi uzra ko'tardi qo'ying baqirdi sofiya unga haydovchi buyruqqa bo'ysungan holda mashinani to'xtatdi lendon ana shundagina radiopiymnikdan kelayotgan taksomotor nozimining ovozini eshitdi sofiy nevyo ismli agent va amerikalik robert lendon radipnik bir marta shitirlab oldi demak ular bizning qayerdaligimizni bilishibdi da o'yladi asablari taranglashib borayotgan langdon yo'qol bu yerdan o'shqirdi sofi qo'rquvdan dag' dag' qaltirayotgan haydovchi mashinadan tushdi va qo'llarini ko'targancha nari ketdi sofi mashina oynasini tushirib uni nishonga olgan edi robert rulga o'ting mashinani endi siz haydaysiz lendon u bilan bahslashib o'tirmadi haydovchi esa ularni bo'ralatib so'kar qo'lini esa haliyam ko'tarib turardi bu o'rmonning ajoyibotlarini yaxshilab tomosha qilib bo'lgandirsiz deb o'ylayman keragidan ortiq ensasi qotganday javob berdi professor juda yaxshi endi bu yerdan tuyog'imizni shiqillatib qolishimiz kerak ketdik lendon tezlikni o'tkazish qutisiga qaradiyu yuzi burishib ketdi jin ursin sofi balki o'zingiz haydaganingiz ma'quldir olg'a o'rmon ichidan bir necha bekorchilar chiqib kelib nima bo'layotganini tomosha qilish maqsadida to'plana boshlashdi bir ayol esa uyali telefonidan qayoqqadir qo'ng'iroq qildi shu mahal mashina shinalaridan o't chiqquday bo'lib keskin oldinga intildi va xuddi shox tashlaganday yurib ketdi to'planganlar duch kelgan tomonga qochib qolishdi telefonda gaplashayotgan ayol esa o'zini arang butalar orasiga urdi mashina uni urib ketishiga bir bahiya qolgan edi sekinroq robert esingiz joyidami nimalar qilyapsiz o'zi sizni ogohlantirmoqchi edim baqirdi lendon javobin men faqat uzatmalar qutisi avtomatlashtirilgan mashinalarni haydaymanbo labryuer ko'chasidagi g'ishtin uyning oddiygina jihozlangan xonasida ko'p bora uqubat chekishga to'g'ri kelgan edi ammo ularning birortasini ham ayni damda saylensning tan jonini kemirayotgan azoblar bilan solishtirib bo'lmaydi meni aldashdi alam bilan g'udrandi u barcha harakatlar zoyi ketdi birodarlar o'z sirlarini ochishdan ko'ra o'limni afzal bilishdi ustozga qo'ng'iroq qilib bu haqda gapirishga saylsning majoli qolmadi poydevor toshi qayerga yashirilganini biluvchi odamlardan tashqari shundoqqina cherkovning o'zida rbham o'ldirdi u parvardigorga osiy edi deya asarini la'natladi sayls qotillikni g'ayriixtiyoriy tarzda qilgan bo'lsa da biroq rohiba sandrinning o'limi vaziyatni qattiq chigallashtiradi jasadni ko'rgach abbad nima derkin Sen Sulpis cherkoviga kiritishni so'rab aringaruso unga qo'ng'iroq qilgandi ku to'g'ri u ayol jasadini kravatiga yotqizib ustiga choyshab yopib qo'ydi biroq boshdagi jarohatni sezmaslik mumkin emas qolaversa poldagi teshikni bilintirmay ko'mib tashlamoqchi bo'lib chiqa olmadi. topshiriqni bajargach deya asarda yashirinishni mo'jallagan edi Hayotini nyu yorkdagi qarorgohda toat ibodat va osuvdalik bilan o'tkazishni har doim orzu qilgan endi esa u yerga qadam bosish juda xavfli meni bu yerda hech kim qidirmaydi o'yladi u lekin aringarosadek taniqli odam o'zini qayoqqa ham urardi men yepiskop hayotini xavf ostiga qo'ydim yerga tikilganicha hayot qilvirliklari haqida xayol surardi u aringarosadan bir umr qarzdor yepiskop uning hayotini saqlab qoldi o'qitdi yashashi uchun maqsad ko'rsatdi do'stim mening derdi unga aringarosa sen albinos bo'lib tug'ilding lekin boshqalarga ustingdan kulishlarga yo'l qo'yma nahotki tushunmasang tangri taolo bejiz seni oppoq qilib yaratib boshqalardan ajratib qo'ymagan chunki sen azizsan seni buyuk ishlar kutmoqda kutmoqdaaringarosaning o'gitlari sababmi vaqt o'tib sayles o'ziga butunlay boshqacha nazar bilan qaray boshladi men beg'uborman men oppoqman men chiroyliman misli farishtaman shu payt qulog'iga otasining ovozi eshitilganday tuyuldi sen badbashara maxluqsan arvohning o'zginasisan saylens tiz cho'kdida gunohlari mag'firat etilishini so'rab ibodat qilishga tutindi keyin esa egnidagi sutanasini yulqib olib o'zini o'zi özü jazolay boshladi qirqinchi bob bulon o'rmondan eson omon chiqib olishgach lengdon mashinani to'xtatdi yaxshisi o'zingiz hayday qoling dedi u safiga ular joy almashishgach delanshan xiyoboni bo'ylab g'arb tomonga yo'l olishdi aqso ko'chasi qayerda joylashgan so'radi lengdon spidometr mili 100 yuz soniga yaqinlashayotgan edi taksichi rolan gars stadioni yaqinda degandi men u joyni bilaman professor cho'ntagidan yana oltin kalitni chiqardi uni kaftida salmoqlab ko'rdi hozir sodir bo'layotgan hodisalar zanjirida bu kalit qanchalar katta o'rin tutishini qalbban his qildi ehtimol aynan shu kalit tufayli u ozodlikka erishar sofiga tompileer ritsarlar haqida so'zlab berayotib bir jihatga e'tibor qaratdi kalitga priorat ramzi tushirilgandan tashqari uning tashkilot bilan boshqa umumiyligi ham bor tomonlari teng bo'lgan xos nafaqat muvazanat va muttanosiblikni bildiradi balki ritsarlik ordenining belgisi hamdir tampleerlarnin uzun oq oh, kiyimiga ham xuddi shunday xoch tasviri tushirilgan edi lendon kalit nimani ochishi mumkinligini o'ylay boshladi balki gral kosasi yashirilgan joyni ochar o'zining fikridan kinoya qilib kulib qo'ydi mish mishlarga ko'ra gral kosasi bir ming besh yuzinchi yili angliyadagi cherkovlarning biri ostiga ko'mib qo'yilgan buyuk daho davinchi zamonida ikkinchi ming yillikning ilk asrlarida birodarlik noyob hujjatlarni bir necha bor qayta berkitishiga to'g'ri keldi tarixchilar fikricha hujjatlar quddusdan yevropaga olib kelingach saqlash joyi olti marta o'zgartirildi odamlar gral kosasini so'nggi bor bir ming to'rt yuz qirq yettinchi yili ko'rishgan o'shanda yong'in oqibatida hujjatlar yo'q bo'lib ketishiga bir bahya qolgan xayriyatki ularni olovdan olib chiqishga ulgurishdi hujjatlar solingan to'rt sandiq shunchalik og'ir ediki har birini olti kishi bazur ko'tarib xavfsiz joyga eltishdi shundan keyin graal kosasini ko'rdim deguvchi odam topilmadi faqatgina mish mishlar biroq ushbu xazina buyuk britaniyada qirol artur zaminida yashirilgani haqidagi fikr keng tarqalgan shu o'rinda ikki muhim omilni yoddan ko'tarmaslik lozim leonardo davinchi gral kosasi qayerga yashirilganini bilardi ehtimol xazina haliyam britaniyadadir graal kosasini qidiruvchilar davinchi asarlari va kundaliklarini sinchiklab o'rganishlari bejizga emas ular shu orqali xazina yashirilgan joyni topishga umid qilishadi ayrimlar madonna g'orda suratidagi tog'lar shotlandiya tepaliklariga o'xshab ketadi deyishadi boshqalarning fikricha esa maxfiy ibodatda havoriylarning g'alati tartibda o'tirishi ham xazinaga ishoramish yana bir taxmin ham borki lengdon uni hecham ma'qullamaydi mona lizaning rentgenli tahlilida aniqlanishicha avvalgi suratda mabuda isidaning shokilasi tasvirlangan emish keyinroq esa rassom noma'lum sababga ko'ra uni o'chirib tashlaganmish ammo havorang shokila bilan graal kosasi o'rtasida qanday bog'liqlik bo'lishi mumkinligini lengdon umuman tasavvur qila olmaydi shunday bo'lsa da bu taxmin internetda qizg'in muhokama qilinadi ha odamlar sirli narsalarni xush ko'rishadi jumboqlar esa tobora ko'payib bormoqda yaqinda mashhur italyan san'atshunosi mauritiyo suzarini nyu york tiymes gazetasida e'lon qilgan leonardoning tutunli pardasi nomli maqola butun dunyoda shov shuv bo'lib ketdi maqolada aytilishicha davinchining jodugarlar ibodati asari xatlarida qandaydir sir yashirin emishserazini fikricha bo'yoklar qatlami ostida kulrang yashil ranglardan chizilgan jodugarlar ibodati etiyodi haqiqatdan ham davinchi mo'yqalamiga mansub suratning o'zi esa uniki emas allaqanday noma'lum rassom leonardo vafotidan bir necha yil keyin xomaki rasmni ustidan bo'yab chiqqan ekan buni ham qo'ya turing suratning infraqizil nurlar va rentgen yordamidagi tahlili shuni ko'rsatdiki o'sha muttaham etyudni asliga putur yetkazish maqsadida bo'yab tashlagan leonardo davinchi bu palatnoda haqiqatda nimani ta'sirlagani va unga yetkazilgan zarar ko'lami qanchaligini esa hech kim aytib bera olmaydi. balki qo'lingizdagi kalit gral kosasi yashirilgan joyni ochgandir sofining savoli lendonning xayolini bo'ldi yo'q bu bo fikrga qo'shila olmayman. qolaversa gral kosasi fransiya emas balki angliya hududiga yashirilgan deb hisoblanadi axir eng ma'qul taxmin ham shu emasmi gapini ma'qullashda davom etdi Safi. bu kalitga sion preoratining ramzi tushirilgan va biz uni birodarlik a'zosidan oldik gral sirini esa o'zingiz aytgandek ko'p asrlar davomida aynan birodarlik saqlab kelgan safining mulohazalari mantiqli bo'lsa da Langdon ularni qabul qila olmayotgan edi preorat gralni fransiyaga qaytarish va shu yerda abadiy saqlashga qasam ichganligi haqida mish mış mishlar yuradi ammo bu gap tarixiy tasdig'ini topmagan bordiyu preorat qasamning ustidan chiqib gralni fransiyaga olib kelgan taqdirda ham riu aksodagi manzil bunday xazina uchun so'nggi panoh bo'lishi umuman aqlga sig'maydi yo'q safi shaxsan men bu kalit va gral kosasi bir biriga aloqador bo'lishi mumkin deb hisoblamayman nima gral angliyada yashirilgani buning uchun emas priorat a'zolari ko'p bo'lsa da gral kosasi yashirilgan joyini 4 kishi ya'ni ulug' usta va uning uch noibi bilgan xolos bu to'rtlik saralanishi uchun esa 10 yillab vaqt kerak bo'lgan menimcha bobongiz sion prioratining oddiy a'zosi bo'lgan yo'q birodarlikda bobomning mavqei katta bo'lgan buni aniq bilaman. bilamanxy o'tkazdi Safi. al'igar bobongiz o'sha 4 kishidan biri bo'lganda ham buni sizga birodarlik a'zosi bo'lmagan odamga hech qachon aytmas edi Safi o'ylanib qoldi dala hovlida ko'rganlarni lendonga so'zlab bersinmi balki payti kelgandir axir bu sirni o'n yildan beri dilida saqlab kelyapti birovga aytishga esa nomus qiladi mana u baqirib yubordi lengdon va oldinda ko'ringan rolan garros tennis majmuasiga qo'li bilan ishora qildi safi mashinani o'sha tomonga haydadi tor ko'chalarda biroz aylangach ular aksu ko'chasi boshlanadigan chorrahaga chiqishdi endi kerakli manzilni topish qoldi xolos yigirma to'rtinchi uyni qidirarkan safiy nuqul cherkov yoki ibodatxona gumbaziga ko'zi tushishini o'ylardi nima qanaqangi cherkov axir bu ko'chada faqat turli idorayu tashkilotlar binolari joylashgan ekanku mana yetib keldik dedi u birmahal va ro'paradagi binoga imo qildi kvadrat shaklidagi zamonaviy bino oldiga teng tomonli ulkan xoch qo'yilgan bo'lib neon chiroqlari yorug'ida aniq ko'rinib turardi xochning ostida esa quyidagi yozuv bor edi tyurex depozitor banki lengdon cherkov haqidagi taxminini safiga aytmaganidan xursand bo'ldi u timsollar bo'yicha mutaxassis sifatida yashirin ma'nolarni ular umuman mavjud bo'lmaydigan joylardan izlashga o'rgangan edi tomonlari teng xoch esa shveytsariyaning ham ramziy belgisi bo'lib bayrog'ida aks etgani lengdonning xayolidan mutlaqo ko'tarilib ketibdi hartugul bitta sir ochildi sofi bilan lengdonning qo'lidagi kalit shveytsariya depozitar banki seyfining kaliti bo'lib chiqdi bob fiat mashinasidan tushgan yepiskop aoringarosoning a'zoyi badani sovuq shamoldan junchikib ketdi baland tog' cho'qqilaridan esib gandolfa qasri devorlarini silab siypalovchi sovuq shamol unga ham o'z sahrini sanchib o'tgandi issiqroq kiyinib olsam bo'larkan o'yladi yepiskop u butun vujudini qoplagan titroqni yengishga tirishar o'zini kuchsiz va holsiz ko'rsatishni aslo istamas edi qasr deyarli qorong'ulik qo'yniga cho'mgan faqat eng tepasidagi oynalardan yorug'lik taralib turardi kutubxonaxayoida o'tkazdi aringaroso boshini eggancha kirish tomon yo'nalarkan rasadxona gumbazlariga qaramaslikka harakat qildi eshik oldida uni uyqusizlikdan ko'zlarini arang ochayotgan ruhoniy kutib oldi aringaroso bu yigitcha bilan besh oy muqaddam uchrashgan o'shanda u anchagina iltifotli ko'ringan edi bugun esa mulozamat qilishga tobi yo'qqa o'xshaydi biz xavotirlana boshlagan edik muhtaram yepiskop dedi ruhoniy va qo'l soatiga qarab qo'ydi biroq u ensasi qotayotganini yashirib o'tirmasdi ming bor uzr hozirgi aviakompaniyalarga ishonch qolmayapti o'zi bunga javoban ruhoniy bir nimalarni g'o'ldiradi da shunday dedi sizni tepada kutishmoqda men kuzatib qo'yaman kutubxona anchagina keng bo'lib polidan shiftiga qadar qoramtir yog'och bilan qoplangan edi devorlar bo'ylab esa kitoblarga liq to'la baland javonlar qad ko'tarib turibdi polga qahraboli marmar plitalar yotqizilgan atrofi qora bazalt bilan o'rab chiqilgan bu esa bir vaqtlar mazkur bino saroy bo'lganini eslatadi xush kelibsiz yepiskop ovoz yangradi xonaning narigi boshidan aringaroso bu kimning ovozi ekanini aniqlamoqchi bo'ldi biroq bunaqangi xira yorug'likda odamni ajratib olish juda mushkul bu odamlar bugun yuz berajak voqeadan xijolat urgan ko'rinishadi. aringaroso savlat to'kkancha qadam bosardi nihoyat xonaning narigi tomoniga qo'yilgan uzun stol ortida uch kishining qorasi ko'rindi yepiskop o'rtada o'tirgan kishini darhol tanidi vatikan kotibiyatining semizgina raisi u barcha huquqiy masalalarni olib borardi yonidalar esa italyan kardinallari ekan aringaroso stol tomonga yo'naldi bemahal bezovta qilganim uchun ma'zur tuting kutaverib charchagan bo'lsangiz kerak hechqisi yo'q do'mboq qo'llarini kattakon qorniga qo'yib olgan kotib uzoq joydan yetib kelganingiz uchun sizdan minnatdormiz qahva ichasizmi mi, yoki biryo'la tamadi qilib olasizmi tashakkur yaxshisi ishga o'ta qolaylik hali samolyotga ulgurishim kerak demak boshlaymizmi mayli javob qaytardi semiz kishi siz kutganimizdan ko'ra tezroq harakat qildingiz shundaymi ha ixtiyoringizda yana bir oy bor edi sizlar bundan 5 oy avval tashishingizni izhor qilgan edingiz dedi aringarosi shunday ekan imillashga o'rin yo'q siz haqsiz sizning ildam harakatingizdan bag'oyat mamnunmiz aringaroso uzun stolni ko'zdan kechirib chiqdi ustida kattagina qora portfel bor edi men so'ragan narsa shuning ichidami ha andak sarosimali ohangda gapirdi kotib nazarimizda bu iltimos bir muncha qaltiz uning gapini ilib ketdi kardinallardan biri bu yerdagi mablag' juda katta balki boshqacharoq yo'l bilan olib ketarsiz ayni paytda xavfsizligim meni ko'pham qiziqtirayotgani yo'q parvardigor panohida asrasa yo'limga hech narsa to'siq bo'la olmaydi ammo kotibning ham kardinallarning ham nigohida ikkilanish zohir edi portfelga men so'ragan mablag'ning hammasi solinganmi kotib boshini irg'adi ha vatikan bankining yirik qiymatdagi obligatsiyalari butun dunyoda naqd pul o'rnida qabul qilinadi oringarosi stolga yaqinlashib portfelni ochdi ichida obligatsiyalarning ikkita yirik o'rami bo'lib har biriga vatikan muhri bosilgan edi kotib bezovtalanib qoldi agar naqd pul berganimizda biz o'zimizni ancha xotirjamroq his qilgan bo'lardik buncha naqd pulni olib ketishning iloji yo'q o'yladi oringarosi portfelni yoparkan ularga javoban so'z qotdi obligatsiyalar qiymat jihatidan naqd pulga teng degan edingiz kardinallar bir birlariga sarosimali qarab olishgach ulardan biri dedi to'g'ri shunday degandek bu obligatsiyalarni kuzatish oson ular albatta vatikan bankiga olib keladi aringaroso kulgidan o'zini bazo'r tiyib turardi ustoz xuddi shu sabab ham vatikan bankidan pullarni obligatsiyalar ko'rinishida olishni maslahat bergandi bu ham o'ziga xos ehtiyot choradi mana endi hammamiz bitta to'rdamiz menimcha biz hech qanday qonunni buzganimiz yo'q dedi aringaroso axir deya asari vatikanning shaxsiy prelaturasi hisoblanadi a'lo hazratlar esa pulni nimaga lozim ko'rsalar o'sha narsaga sarf qilishga haqlidirlar ha to'g'ri ammo baribir kotib butun gavdasi bilan o'zini oldinga tashladi kursi esa uning og'irligidan g'ichirlab ketdi siz bu mablag'dan qanday foydalanasiz buni bilmaymiz mabodo biror anglashilmovchilik ro'y bersa sizlar oldimga qo'ygan talabni hisobga oladigan bo'lsak uning gapini bo'ldi aringaroso bu pullardan qanday foydalanishim bilan ishingiz bo'lmasin oraga uzoq va og'ir sukunat cho'kdi men haq ekanligimni ular juda yaxshi tushunib turishibdi ko'nglidan o'tkazdi aringaroso xo'sh qandaydir qog'ozlarga qo'l qo'yishim kerakdir ruhoniylar undan tezroq qutulish niyatida bo'lsa kerak bir necha qog'ozni tezlik bilan oldiga surib qo'yishdi aringarosa har bir varaqqa tikilib qaradi ularga papa muhri bosilgan edi bu Bo qog'ozlar menga yuborilgan nusxalar bilan bir xilmi ha albatta yepiskop hujjatlarni imzolar ekan hech nimani his qilmayotganidan ajablandi ammo qarshisidagi kishilarning esa yelkalaridan tog' ag'inaganday bo'ldi tashakkurimizni qabul qiling yepiskop dedi kotib cherkov siz ko'rsatgan xizmatlarni hech qachon unutmaydi yepiskop portfelni ko'tarib oldi ayni paytda qo'lida juda katta kuch va hukmronlik borligini tushunib turardi bir birlariga nimadir demoqchi bo'lganday bir, bir muddat jim qolishdi keyin esa aringaroso burildi da eshik tomon yo'naldi yepiskop chaqirdi kardinallardan biri labbay bo'sag'ada turgan aringaroso ortiga o'girildi ayting chi hozir qayerga ketyapsiz bu savol shunchaki qiziqishdan so'ralmaganini aniq edi parijga lo'ndagina javob berdi va xonadan chiqib ketdi. 42 bob tunu kun ishlovchi tyurux depozitar banki mijozlarga anonim xizmat ko'rsatish turlari bilan nom chiqargan bankning kuala lumpur nyu york va parijda ham bo'limlari faoliyat yuritar so'nggi yillarda xizmat ko'rsatish doirasini ancha kengaytirdi bankning asosiy daromadi anonim seyflardan tushadi mijoz o'zining biror qimmatbaho ashuyosini aksiya va obligatsiyalardan tortib noyob polotnolargacha ismi sharifini oshkor etmay shu yerga joylashtirishi omonatni istagan paytda yashirincha olib ketishi mumkin seyflar esa eng zamonaviy himoya texnologiyalari bilan ta'minlangan sofi mashinani mahobatli darvozalar oldida to'xtatdi darvoza tepasiga o'rnatilgan kuzatuv kameralarining ko'zlari ularga qadalgan edi bundan lendon o'zini noqulay seza boshladi chunki lurdagidan farqli ravishda bu kameralar rostmana bo'lib ko'rgan narsani tasvirga olardi sofi mashina oynasini tushirib darvozaga o'rnatilgan elektron tabloni ko'zdan kechirib chiqdi ekrandagi ko'rsatkichlar bir nechta tillarda yozilgan eng yuqori satr esa inglizchada ediksofi cho'ntagidan xochli oltin kalitni oldi ekran tagida uchburchak shaklidagi teshikcha ko'rinib turardi menimcha kalitimiz to'g'ri keladi dedi lendon safiy kalitni teshikka tiqib ichkariga itardi kalitni burashga hojat yo'q ekan chunki po'lat darvozalar shu zahotiyoq ikki tomonga siljiy boshladi ular ichkariga kirishlari bilanoq esa yopilib qoldi qarshilarida ikkinchi darvoza turardi qizil smart xuddi shlyuzdagi kema kabi qamalib qoldi Langdonning a'zoy badani jimirlab ketdi ishqilib bu darvoza ham ochilsin da Xartugul oltin kalit pand bermadi ular ikkinchi darvozadan ham o'tib kichikroq yer osti garajiga kirib borishdi chor atrofda nim qorong'ulik hukmron edi garajning narigi tomonida binoga kiriladigan kulrang temir eshik ko'rindi uning oldiga esa qip qizil gilam to'shab qo'yilibdi qurolni yaxshisi shu yerda qoldirganingiz ma'qul dedi safi eshik yaqinda mashinani to'xtatar ekan bajonidil o'yladi lengdon va revolverni o'rindiq tagiga yashirib qo'ydi ular mashinadan tushib eshikka yaqinlashishdi qizig'i uning umuman tutqichi yo'q edi darvozadagi singari elektron tablo ham ko'rinmadi lekin uchburchak teshigi bor ekan faqat bank xizmatchilari uchun ekan da dedi lengdon olg'a unda sofiya kalitni teshikka solishi bilan ichkariga asta sekin ochila boshladi tyurixa depozitar bankining vesubili o'zining hashamdorlik bilan lengdonni hayratga soldi odatda banklar ichi marmar va granit bilan bezatib qo'ya qolinadi bu yerda metall panellar va mixbarchalar yaltirab turardi hammayoqda pol devorlar eshiklar ustunlarda esa kulrang metall bezaklarni ko'rish mumkin hatto vesubldagi o'rindiqlar ham metalldan ishlanganga o'xshaydi go'yo bankning ichi ulkan seyfning o'zginasi baland stol ortida turgan yirik gavdali navbatchi yigit ular tomon qaradi keyin esa tomosha qilib turgani kichkina televizorni o'chirdi da ularni tabassum bilan kutib oldi alb qomati qo'ltig'i ostiga to'pponcha osib olganiga qaramay u juda iltifotli va xushmuomala ekan salom dedi u sizlarga qanday yordam berishim mumkin yevropaning barcha tashkilotlari va muassasalarida mehmonlarni ikki xil tilda kutib olish odatiy holga aylangan mehmonlar esa o'zlari uchun qulay bo'lgan tilni tanlab olishadi biroq sofi so'z qotmadi indamaygina kalitni stol ustiga qo'ydi kalitni ko'rishi bilan yigit gavdasini to'g'irilab oldi tushundim marhamat qiling yo'lak oxiridagi liftga chiqasizlar men hozir xodimimizni ogohlantirib qo'yaman u sizlarni kutib oladi nechanchi qavatga chiqamiz so'radi sofi kalitni qaytarib olarkan navbatchi g'alati qarab qo'ydi lift qaysi qavatda to'xtashini kalit aytib beradi ha ya yodimdan ko'tarildiular liftga chiqquvlariga qadar navbatchi kuzatib turdi va lift eshiklari yopilishi bilan telefon g'o'shagini ko'tardi u hech kimni ogohlantirish niyatida emasdi chunki bunga hojat yo'q mijoz maxsus kalit bilan birinchi darvozani ochishi bilanoq seyf saqlovchilariga darhol ma'lumot kelib tushadi navbatchi bankning tungi boshqaruvchisi raqamlarini terardi u yana televizorni yoqdi yangiliklar dasturi endigina tugayotgan ekan ekranda sefinivio va robert Langdonning yirik tasviri paydo bo'ldi alo go'shakdan boshqaruvchining ovozi eshitildi bizda kutilmagan holat yuz berdi nima bo'ldi fransuz politsiyasi ikki kishini izlamoqda xo'sh o'sha odamlar hozirgina bankka kirib kelishdi jin ursin so'kindi boshqaruvchi men hozir missi berne bilan bog'lanaman soqchi go'shakni qo'yib qo'ydi va shu zahotiyoq interpol raqamlarini tera boshladi lendon hayron edi lift tepaga ko'tarilmas xuddi jarga qulayotganga o'xshardi necha qavat bosib o'tishni bilmaydi va nihoyat eshiklar ochildi yu bu rasvo liftdan qutulganiga xursand bo'lib ketdi eshik oldida ularni yoshi o'tinqiragan istarasi issiqqina xodim kutib oldi xush kelibsizlar dedi u marhamat qilib ortimdan yursangiz shunday deya burildi da tor yo'lak bo'ylab yurib ketdi ular bir nechta yo'lakdan o'tishgach mustahkam po'lat eshik oldida to'xtashdi mana yetib keldik u eshikni ochib mehmonlarni ichkariga taklif qildi robert bilan safi butunlay boshqa olamga tushib qolgandek bo'lishdi bu xona qimmat mehmonxonaning hashamatli xonasiga o'xshar edi yerga qalin sharq gilamlari to'shalgan eman daraxtidan ishlangan mebellar yumshoq o'rindiqlar qo'yilgan xona o'rtasidagi katta stol ustida perye ichimligi shishasi yonida ikkita billur qadax turibdi ha shvetsariyaliklar bunaqa ishlarni qotirishadi xayolidan o'tkazdi lengdon menimcha bu yerga birinchi marta kelishingiz shundaymi so'radi xodim sofi istar istamas bosh irg'aditusunarli kalitlar ko'pincha avloddan avlodga meros bo'lib o'tadi ilk marotaba kelgan mijozlar esa o'zlarini o'ng'aysiz sezishadi bu albatta tabiiy hol chunki ular bizning tartib qoidalar bilan hali tanish bo'lishmaydi u ishora bilan mehmonlarni o'tirishga taklif qildi kalitlar ba'zida meros bo'yicha o'tadi dedingiz a so'radi safi ha xuddi shunday kalit shveytsariya bankidagi hisob degani hisob raqamlari esa ko'pincha meros qilib qoldiriladi oltin yombi va boshqa qimmatbaho narsalarni saqlashga kelsak depozitar seyfni ijaraga olishning eng qisqa muddati 50 yil haqi oldindan to'lanadi 50 yil dedingizmi ajablanib so'radi lindon bu eng qisqa muddat agar mijoz xohlasa seyfni yana ham uzoqroq muddatga ijaraga olishi mumkin bordiyu 50 yil ichida seyfni hech kim so'rab kelmasa u yo'q qilinadi sizlar o'z omonatingizni hoziroq ko'rmoqchimisiz ha ushbu xona tamomila sizlarning ixtiyoringizda bu yerdan chiqishim bilan seyfni ochib ichidagi narsani istagancha tomosha qilishingiz o'rnidan jildirishingiz qaytadan joylashtirishingiz mumkin sizga tegishli quti seyf esa mana bu yoqdan chiqishi kerak u xuddi aeroport yukxonasidagi kabi tasmali konveyer o'rnatilgan devor tomonga ishora qildi keyin esa elektron tablo tagidagi uchburchak teshikni ko'rsatdi kalitni shu yerga qo'yasizlar kompyuter kalitingiz muvofiqligini tasdiqlashi bilanoq kirish kodini terasiz va qutingiz pastdagi asosiy seyfdan uzatib beriladi ishni bitirgach qutini yana konveyerga kalitni esa teshikka qo'yasiz o'sha jarayon teskari tartibda takrorlanadi shunday qilib mulkingizga to'liq daxlsizlik kafolati beriladi quti ichida nima borligini hatto bank xizmatchilari ham bilishmaydi biror savol tug'ilib qolsa xona o'rtasidagi stolda chaqiruv tugmasi bor o'shani bosing safi nimandir so'ramoqchi edi biroq telefon jiringlab qoldi kutilmagan bu qo'ng'iroqdan xodim dovdirab qoldi u stol yonidagi telefon go'shagini qo'ng'iroq qilgan odam xavotirli xabar aytdi shekilli xodimning rangi oqarib ketdi xo'p xo'p kelishdik u go'shakni joyiga qo'ydi da asabiy tabassum qildi kechirasizlar sizlarni yolg'iz qoldirishimga to'g'ri keladi o'zingizni xuddi uyingizdagidek his qilinglar shoshmay turing uni to'xtatdi safi ketishdan işte oldin bir narsani tushuntirib bersangiz boya kod terishimiz kerakligini aytdingiz to'g'rimi ha albatta aksar shvetsariya banklarida bo'lgani kabi bizda ham depozit qutilar raqamlarga bog'langan mijoz ismiga emas sizlarda kalit va boshqa hech kim bilmaydigan raqamlar bor bu ehtiyot chora sifatida qilingan axir kalitni yo'qotib qo'ysangiz undan kimdir foydalanishi mumkin ku safiy ikkilanib qoldi mabodo vali ne'matim menga o'sha raqamlarni qoldirmagan bo'lsa chi bank xodimining yuragi bezovta tepardi ular juda shubhali nimanidir yashirishyapti u holda yana bir xodimimizni yordamga chaqiraman soxta jilmaydi u tezda yetib keladi xodim tashqariga chiqdi da eshikni mahkam tortdi sofia va lendon qamalib qolishgan edi shu mahal shaharning boshqa tomonida shimoliy vokzal binosida ish olib borayotgan agent kolining telefoni jiringlab qoldi interpolga ma'lumot kelib tushibdi dedi bezufash poyezdni unuting lendun va nevyo hozirgina tyurixning depozitar bankiga kirishibdi odamlarimizga ayting zudlik bilan u yerga yetib borishinjaksonyer ularga nima demoqchi bo'lganligi haqida yangi fikr bormi ikkovnihibsga olsangiz shaxsan o'zim so'rab beraman kesatiqli javob qaytardi fash aksa ko'chasidagi 24 to'rtinchi uy tushunarlimi xuddi shunday Koli, radio orqali o'z odamlari bilan bog'lanishga kirishdi qirq uchinchi bob tyurix depozitar banki parij bo'limining direktori andre berne bank tepasidagi hashamatli uyda yashardi uyi shinam barqut qoplangan mebellarga to'la bo'lishiga qaramay u hamisha sen lue anel il ko'chasida uyi yoki dang'illama hovlisi bo'lishini orzu qilardi axir u yerda haqiqiy buyuk shaxslar bilan suhbatlashish mumkin bu yerda o'xshab zerikarli va yoqimsiz boyvachchalar bilan emas nafaqaga chiqsam xayollarga berilardi berne yerto'lani kamyob burgund vinosi bilan to'ldirib tashlayman mehmonxonani esa fragonar yoki bushining suratlari bilan bezayman kunlarimni lotin kvartalida ko'hna mebellar va noyob kitoblarni izlash bilan o'tkazaman bugun esa berneni uxlagani qo'yishmadi uyg'ongach roppa 6.5 daqiqadan so'ng bankning yer osti yo'lagida ketib borardi ammo tashqi ko'rinishidan shaxsiy tikuvchisi bilan sartaroshi kamida 1 soat uringanga o'xshaydi u egniga chiroyli ipak kostyumini kiyib oldi bo'yinbog'ini esa yo'l yo'lakkay bog'ladi berne tunda ham mijozlarni kutib olishga o'rganib qolgan chunki ular dunyoning turli burchaklaridan kelishadi uyqudan bir zumda uyg'onishni esa afrikaning masayi qabilasi jangchilaridan o'rgangan bu jangchilar ko'z ochib yumguncha uxlab yotgan o'rinlaridan turib jangovar holatga o'ta olishadi men ham jangga tayyorman o'yladi berne qoil maqom o'xshatish bo'ldi da bankida oltin kaliti bor mijozlarga har doim alohida e'tibor qaratiladi biroq fransuz sudlov politsiyasi qidirayotgan mijozlarning oltin kalit bilan kelishi esa uni juda nozik ahvolga solib qo'ydi mijoz ashaddiy jinoyatchi bo'lishi mumkindir bank esa uning omonati haqidagi sirni hatto sudda ham oshkor etmaydi atigi 5 daqiqa ularni bankdan chiqarib yuborishim uchun 5 daqiqa vaqtim bor agar tezroq harakat qilsa ko'ngilsiz oqibatlarning oldini olish mumkin ha ular rostdan ham bankka kirishdi lekin mijozimiz bo'lishmagani va kirish kodlari yo'qligi uchun qaytarib yubordik politsiyaga xuddi shunday deydi navbatchining interpolga qo'ng'iroq qilgani umuman ortiqcha bo'libdi shov shuv ko'tarishning nima keragi bor yana soatiga 15 yevro haq oladi bu galvars eshik oldida to'xtagan berne chuqur nafas oldi va lablariga shirin tabassum qo'ndirdi da xonaga shamol misol otilib kirdi xayrli kech salomlashdi mijozlar bilan men andre Berneyman. sizlarga qanday yordam berishim mu u hayajonlanganidan gapini tugata olmadi bu ayolni bankda ustiga ustak bunaqangi vaziyatda ko'raman deb hech o'ylamagandi kechirasiz biz avval ham uchrashganmizmi so'radi Safi. u bankerni tanimadi ammo berne unga xuddi arvohni ko'rgandek tikilib qolgan edi yo'q bazo'r javob qaytardi berne menimcha uchrashmaganmiz u o'ziga kelib yana soxta tabassum qildi yordamchimning aytishicha sizlarda oltin kalit bor ekanu lekin hisob raqamini bilmas ekansiz shundaymi qolaversa bu kalitni qayerdan olganingizni bilsam bo'ladimi uni menga bobom topshirgan dedi sofi bernedan ko'zini uzmay janob direktorning asabiylashayotgani shundoqqina ko'rinib turardi tushunarli bobongiz kalitni beribdiyu raqamlarni aytmabdi da bunga ulgurmadi uni bugun oqshomda o'ldirib ketishibdi berne turgan joyida qalqib ketdi nima jak sonyer o'ldimi uning ko'zlarida haqiqiy qo'rquv namoyon bo'ldi ammo qanday qilib endi esa ajablanish navbati sofiyaga kelgan edi siz bobomni tanirmidingiz yumshoq charm o'rindiqqa o'zini tashladi biz jak soner bilan yaqin do'st edik uni qachon o'ldirishibdi bir necha soat oldin luurda sizlarga juda muhim bir savolni berishim kerak u avval lengdonga keyin esa safiga sinchkovlik bilan tikildi ikkovingizdan biringiz uning o'limiga daxldormisiz yo'q xitob qildi safi hech qanday daxlimiz yo'q bernining qovog'i soliq edi u bir muddat jim o'tirdi suratlaringizni interpol hamma hammayoqqa tarqatib chiqibdi shuning uchun ham tanib qoldim sizlar qotillikda ayblanyapsizlar sofening <Sophie> butun vujudi muzlab ketdi demak fash interpolga murojaat qilibdi da kapitan bu ishdan yaxshigina manfaat kutyapti chog'i shundan so'ng safi Langdon kim ekanligi ekanligiyu lurda nimalar bo'lganini qisqacha aytib berdi bobongiz o'layotib janob Langdonni topishni buyuribdimi ajablandi berne ha mana bu kalitni ham qoldiribdi safi oltin kalitni stol ustiga qo'ydi berne kalitga qaradi ammo qo'liga olmadi bo'ldimi boshqa hech narsa qoldirmabdimi masalan xatmi yoki biror qog'ozmi yo'q shuning o'zi kalitni ishlatish uchun o'nta raqamdan iborat kirish kodini bilish kerak nochor xo'rsindi berne aks holda undan hech qanday foyda yo'q bu o'nta raqamni topish uchun o'n milliard xil ehtimolni ko'rib chiqishga to'g'ri keladi agar shifrlash bo'limidagi eng kuchli kompyuterlar baravariga ishga solingan taqdirda ham buning uchun bir necha hafta ketadi tushunib turibmiz misye balki siz yordam bera olarsiz deb o'ylagandik afsuski bu o'rinda qo'limdan hech narsa kelmaydi mijozlarning raqamlarini o'zlari va kompyuter biladi xolos bankimizda maxfiylik shu tarzda ta'minlanadi albatta xodimlarimizning xavfsizligi ham tabiiyki bank tavakkal qilishni xohlamasdi kimdir kalitni o'rlashi, keyin esa bank xodimlarini garovga olib raqamlarni aytishga majburlashi mumkin da aqlli biror taxminingiz bordir bobom bu yerda nimani saqlagan yo'q hatto taxmin ham ayta olmayman bu qonun qoidalarimizga zid missiye berne vaqtimiz juda kam dedi sofi siz bilan ochiq oydin gaplashishga ijozat bersangiz u kalitni ag'darib siyon priorati nishonni ko'rsatdi ushbu belgi haqida nima deya olasiz berne liliya guliga qaradi uning yuzida aniq ifodani ko'rish mushkul edi qaydam ko'pchilik mijozlar o'z kalitlarini turli nishonlar bilan bezab olishadi o'shanaqalardan biridir da safi chuqur xo'rsindi bu sion priorati nomi bilan mashhur maxfiy jamiyatning ramzi hisoblanadi bu safar ham berne qilti etmadi bilmas ekanman biz bobongiz bilan asosan biznes haqida gaplashardik u bo'yinbog'ini to'g'rilab qo'ydi

bu yerga tez orada politsiya yetib keladi shuning uchun zudlik bilan ketishingiz kerak safi ham juda tashvishli edi ammo chiqmagan jondan umid qabilida yana bir urinib ko'rmoqchi bo'ldi bobom oilam haqidagi haqiqatni aytib bermoqchi edi balki siz oilam haqida bilarsiz madmuazel bilganim shuki oilangiz a'zolari avtohalokatda vafot etishgan u paytda siz juda kichkina bo'lgan ekansiz jak sizni yaxshi ko'rardi siz u bilan ko'rishmayotganingiz haqida bir necha marta afsus bilan gapirgan sofi nima deyishni bilolmay qoldi ayting chi suhbatga aralashdi lendon nima deb o'ylaysiz seyf ichidagi narsa sangrilga aloqasi bo'lishi mumkinmi unga g'alati qarab qo'ydi nimani nazarda tutganingizni tushunmadim shu payt qo'l telefoni jiringlab qoldi ha nima politsiya uning yuzidagi tashvish alomatlari yanayam aniqroq ko'rina boshladi berne fransuzchalab allaqanday ko'rsatmalar berdi va bir daqiqadan so'ng visublga tushishini aytdi telefonni o'chirgach esa sofiyaga qaradi politsiya odatdagidan ko'ra tezroq kelibdi ammo safi bo'sh qo'l bilan qaytish niyatida emasdi ularga hozirgina chiqib ketganimizni ayting bankda tintuv o'tkazishmoqchi bo'lsa albatta order talab qiling shunda oz moz vaqt o'tadi xonim jak bilan do'stligimiz haqqi sizlarga yordam beraman shoshmang bir daqiqa bankdan bilintirmay qanday chiqib ketishingiz mumkinligini o'ylab ko'ray qolaversa meni bu ishga aralashib qolishim mutlaqo mumkin emas u o'rnidan turdi da shoshgancha eshik tomon yo'naldi sizlar shu yerda kutib turinglar bir necha ko'rsatmalar berib qaytib kelaman to'xtang seyfni qanday ochamiz so'radi safi kechirasizlar bu masalada yordam bera olmayman u chiqib ketdi safi o'ylanib qoldi balki raqamlar bobosi o'n yil davomida yo'llagan xatlardan birortasiga yozilgandir xatlarni ochib ko'rsa bo'larkan a e? shu payt lendon tomonga o'girildi yu yuzidagi tabassumni ko'rib hayron bo'ldi